Bugün sizler bilen bizde mavzuyumuz muvaffakiyetli start treningi. Muvaffakiyetli start mavzusu. Bu mavzuda ben birinci marta tutmuş kelganimda judayam omadim kelgan. Xuddi mana shunaqa uchrashuv tashkil qilingan edi 2009 yil Malayziyadan bir kuchli bir biznes trener kelib shu bilimni bergan edi. O'sha payti birinchi marta shu zalda o'tirganimda u inson berayotgan bu bilimlaridan shu chiqib quchoqlab olgim kelganda bu insonni. Nimagaki bilasizmi mana men Xudoga shukr ota-onamga ming rahmat aytaman. Ota-onam meni eng zo'r maktabda o'qitganlar. Maktab emas, bu gimnaziya. Odatda hamma tekin maktabga borib o'qiydi-ku. A meni pul to'lab o'qiydigan gimnaziyada o'qitishganda, bu yerda bir prokurorlarni, hokimlarni, bolalari o'qirdi, shular bilan birga o'qirdim. Shahar bizning uyimiz Guliston shahridan bir burchakda bo'lsa, maktabim Dargi burchakda edi. Ana shu burchakka har kuni borib kelib qatlab o'qiganman. Ingliz tili bilan matematikaga ixtisoslashgan maktabimizda. Undan keyin kollejga kirdim. Toshkent Xalqaro kasblar kollejida o'qidim. Qizil diplomga bitirganimda juda puxta egalladim. Undan keyin bir yil abituriyent bo'lib, kira olmasdan tayyorlandim. O'z ustimda ishladim birsada. O'qidim. Esimda bor shunaqa o'qiganmanki, o'qisha kira olmaganim alam qilganidan yangi yilgacha hech narsa qilmaganman-da, sentyabrdan yangi yilgacha. Yangi yildan keyin 5 kun dam olib, esimda bor 7 yanvar 2007 yil kuni sochimni kalga olib bo'ldi. Hech qanaqa qizlar bilan uchrashuv yo'q, hech qanaqa choyxona yo'q, hech qayerga chiqish yo'q. Faqat o'qish, tayyorlanaman, o'qishga kiraman deb, esimda bor avgustgacha o'qishga tayyorgarlik ko'rib, avgustgacha sochimni olmayman deb va'da berganman o'zimga o'zim. Aytganimni qilganman, sochimni olmasdan o'shanaqa bo'lib jinni bo'lib ketgandim. Keyin o'qishga kirdim. Nima demoqchiman? O'z ustimda rasmiy ko'p ishladim. Keyin universitetda o'qidim-da, Toril universitetda. Bilasizmi? Mana shu necha yil bo'ldi? Bilmayman, mana 22 yoshga qadarda o'qigan umrimni hisoblasam, men til o'rgandim. Da, lekin odamlar bilan munosabat qilishni o'rganmadim. Men anatomiyani zo'r o'qidim. Esimda bor anatomiyani, biologiyani rosa zo'r yaxshi bilib o'qirdim-da. Lekin inson qanaqa tuzilganini, inson men sog'lom bo'lishni qanaqa bo'lishni o'rganmadim. Men fizikani o'qidim. Fizikani rosa bittaga borib-da o'qidim. Lekin hayot qanday tuzilganini tushunmadim. Men matematikani yaxshi o'qidim, chunki men maktabim, universitetimda matematika juda qattiq talab qilinardi. Lekin pul topishni o'rganmadim. Men tarixni o'rgandim, sevib o'qidim, chunki otam tarixchi bo'lgani uchun rosa tarixni sevib o'qidim. Lekin bu hayotda meni missiyam nima ekanligi, men kim ekanligimni o'zim tushunmadim. Ya'ni mana shu umrim davomida, 22 yil umrim davomida nima o'qigan bo'lsam, da nima o'rgangan bo'lsam, men hayotga tayyor emas edim. Ana shu mana shunaqangi darsda yig'ilib, ana shu ustozdan men olgan bilimlarimni, bu inson berayotgan bilim, bu energiyani ko'rib shu chiqib quchoqlab olgim kelgan, o'zimni zo'r bo'lib o'sha o'tirganman. Xuddi haligi stul mana shunaqa o'sha o'tirganman, shunda o'rnidan turib ketmaydi debdi. Shunaqa shogirdlarim ham bor, esimda bor, o'qitayotgan paytimda o'zini o'rnidan turib oldimga kelib quchoqlab olgisi kelgan. Ularni tushunaman. Nima demoqchiman, bugun sizlarga bebaho bo'lgan, nima deydi, juda katta tajribadan o'tib, sinab ko'rilganda bilimlarni bugun beramiz. Mana bu bilimni seriyasi bo'ladi 3 kun davomida, bugun 1-chi kun, ertaga va endingada 3 kun davomida sizlar bilan biz to'liq varujatsiya qilamiz, to'liq qurollanamiz. Nima degani, nima haqida gapiryapman? Mana odatda bizning hamkorlar kelishadi, hamkor bo'lishadi-da, juda ko'p kuzataman. Deyarli har kuni kuzataman bu voqeani. Ko'rsam kulgim keladi, nimagaki oldinlari jahlim chiqardi, hozir uje kulgi bilan yengaman. Haqiqatan ham kulgili voqea. Yangi hamkor keladi-da, aytadiki, "Fu, bo'ldi. Men ertaga buni taklif qilaman. Men buni qilaman. Men bunaqa tashlayman. Men bunaqa tashlayman." Uyga boradi, uydagilariga to'kib sochadi emotsiyasini-da. Yangi ko'radan foydalanib qoldik, yaniki, boxabar bo'lib qoldik-ku. "Fu, men bu qilaman." Oradan bir hafta, ikki nari borsa, uch kun, deki minimum uch kun nari borsa, bir oy o'tadi-da. Haligi Leopold kuchuk bilasizmi? Quloqlari katta-katta chiqadi. O'sha Leopold kuchukka o'xshab turib, Spaniel degan kuchukka o'xshab, sharpayib keladi. Ana sharni pudab-pudab qo'yib yuborsangiz, uchib turib shu tushib qoladi-ku. Dami yo'q shar bo'ldi. Ana shunaqa bo'lib keladi-da. Ha, bo'lsa, o'xshamadi deb. Ili bu biznes yomon ekan, ili shunga o'xshagan voqealar bo'ladi-da. Bu hammasi oqibati nimadan kelib chiqdi?
Hammasining sababi bu o'zisida ishlamasdan bu bilimni puxta o'rganmagani, yemini bu biznesni. Lekin shunaqa odamlar bor, CTV'larda, CTV ishlagan odamlar bor, no. Ular o'ylashadiki, Berlida men o'sha avvalgi bilimlarim qo'l keladi deb o'yladi. Ne? Bu mutlaqo boshqa sistema, mutlaqo boshqa produkt. Bu yerda bu mutlaqo boshqa marketing, da? Mutlaqo boshqa komanda. Buni o'rganish kerak, buni kirishib olish kerak. Bunga albatta vaqt kerak, bu vaqt davomida nima olishimiz kerak? Bilim olishimiz kerak, mana shu biznesga oid. Shuning uchun ular ham yangilanishadi, ular ham xuddi shu oxirga tushib qolishadi. Keyin yana o'zlarini kundalik tashvishga kirib ketgan, bir oydan keyin qarasangiz, o'zini avvalgi ishida yurgan bo'ladi. Bu bilasizmi, nima o'xshaydi? Farastaning ikkita armiya. Ikkita armiya turibdi-da, bittasi tishtirdog'i bilan qurollangan armiya. Bu armiyani bizni atrofimizdagi odamlar bilan solishtirsak bo'ladi. Ya'ni bu yaqinlarimiz, oilamiz, biz borib turib taklif qilib, prezentatsiyaga olib kelmoqchi bo'lgan odamlarni misol qilib olsak bo'ladi shularda. Bu armiya o'sha. Faras qiling, ikkinchi armiya soldati siz. Faras qiling, siz turolmaganmisiz, qo'lingizda ketmon bilan lapatan. Ketmon bilan lapatan nimaga taqqoslayman? Bu sizni shu kungacha olgan bilimlaringiz, lekin birligiga taalluqli hech qanaqa bilimingiz yo'q. Shuning uchun ham ketmon bilan lapatasiz. Endi tasavvur qiling, ikkita armiya urush boshladi, jang boshladi. Nima ahvol kechadi? Birinchi o'q sizni peshonangizdan joyladi-da. To есть, nima demoqchiman? Уже vodushuvlandi, lekin vajohatingiz bor-da. Men hozir biznes qilaman, men hozir natijaga chiqaman, hozir hammasini podpiska qilib tashlayman degan emotsiya bor-da, motivatsiya bor. Nima qo'lingizda ketmon bilan lapata. Qurollanmagansiz. U sizni nima deydi, foydali ish koeffitsientingiz 0 ga teng, da? Yesesini tishtirog'i bilan qurollangan armiya shu turib-turib bitta pistolet bilan sizni otib o'ldirishga ega. Shuning uchun mana bu treningda sizga biz nima beramiz? Sizga biz branjilet beramiz. Eng o'tmas zirh beramiz. Buni nomini men ustozim nomlaganda krepis moyih ubijdeniy, ya'ni mening ishonchimning demak krepis nima deyiladi? Qo'rg'oni. Ustuni ekan bo'lsam katta bir qasri, da? Mening ishonchimning, mening fikrlarimning qasri degan. Ya'ni shunaqa bu qasrki, uni hech kim buzib o'ta olmaydi. Bunaqa qasrni, bunaqa bronni, bunaqa branjletni siz faqatgina bizning seminarlarimizda, bizning kitoblarimizda, bizning videoroliklarimizdan olishingiz mumkin. Boshqa joydan ololmaysiz. Undan tashqari sizga qurollar beramiz. Da eng hozirgi kundagi zamonaviy ish qurollaridan, katori uzoqdan masofadan turib nima deydi, parajeniya qiladigan mag'lub qiladiganda, yaqindan turib-turib bildirmasdan mag'lub qiladigan qurollar beramiz. Ya'ni men hammasini majoziy ma'noda aytayapman, misol tariqasida. Vot bugun nima uchun yig'ildik. Esimda bor, men ham sizga o'xshab, xuddi mana shunaqa zalda o'tirgan paytimda o'sha bilimlarni olganimdan keyin bu men uchun quyilgan bir kuchli fundament bo'ldi. Tasavvur qiling, siz uy quryapsiz-da, deylik, Yunusoboddagi NBUR ko'rgansiz-da. O'shanaqangi bino quryapsiz, tasavvur qiling. Yoki bo'lsam telebashnani quryapsiz, telebashnani hamma ko'rganda. Farastaning telebashnani qurishdan avval siz unchagina fundament qo'yib qo'ydingiz. Ertaga u telebashningiz nima bo'ladi? Tamom bo'ladi. Uning uchun unaqangi baland telebashna qurish uchun yoki bo'zdayasini qurish uchun siz nima qilishingiz kerak? Yerga bitta bir kamida 30-40 metr, yo'q, 42 metr, 30-40 metr kovlab, u yerga shag'al tashlab, da, u yerga kerakli hammasini tashlab, kim uning ustiga beton quyib, da, yerni nima qilishingiz kerak? Mustahkam qilishingiz kerak. Keyin 2 metr siz aytgandek fundament qurib, hali biz ko'radigan. Biz ko'rmaydigan ham bor yer tagida, tushunyapsizmi? Ko'radigan qismini ham qurib, ana keyin xohlagan ishga bino quring. Odatda ko'pchilik nima qilishadi? Ko'pchilik bizning biznesimizga keladi. Kelishadi-da 2 metrgina yoki bo'lmasam o'sha 1 metrgina yer ustiga fundament qurishadi-da, ustidan telebashna qurishmoqchi bo'lishadi. Oqibatda nima bo'ladi? Hech qancha vaqt o'tmasdan qulaydi bu bino. Shuning uchun bugun biz sizlar bilan ana shu fundamentni quygani yig'ildik. Endi bamsi ko'tadigan bo'lsak, demak 10 asos bo'yicha bugun gaplashamiz. Hammaning qo'lida biznesni tashkil qilish 10 asosi kitobi bormi? Kimda yo'q? Qo'l ko'taring. Vot yo'q odamlar bugunoq o'zingizga buni oling. Chunki bizda shunaqa anana bor. Sponsordan sizga sovg'a qilinish kerak bu kitob. Albatta bu kitobni olib o'qishingiz kerak. Da? Mana bu kitobni sizga aytib qo'yay, bizda o'zbek tilisi bor, rus tilidagisi bor. O'zbek tilidagisi bu eski talqin 2012 yil oxirida, 2011 yil oxirida yangilangan bu kitob.
nimaga yangilangan, hozir sizga tushuntirib beraman. Sababiki zamon o'tgan sari, vaqt o'tgan sari odamlarning fikrlashi va vaziyat o'zgarib boradi. O'shanga moslab texnika ham o'zgarib boradi. Bu kitob o'zi qanday paydo bo'lgan? Bu kitob 2006-yil birinchi marta dunyo yuzini ko'rgan. O'sha 2006-yilgacha bu kitobni 10 yil davomida tayyorlashgan. Qanday qilib? 55 ta biznes tashkil qilish bo'yicha yozilgan kitoblar o'qib chiqib, 800 dan oshiq veb-saytlarda biznes tashkil qilish bo'yicha maqolalarni o'qib chiqib, uni tajribada qo'llab, uni sinab ko'rib, uni haligi tier orqalida, haligi odamlar uni tajribada qo'llab, tierlabda emotsiya, tuyg'ular orqali o'zidan o'tkazib, ishlamaydiganini olib tashlab, ishlamaydiganini olib qolib, yana haligi ishlamaydiganini olib ichidan olib qolganini, ichidan yana ishlamaydiganini olib tashlab, eng effektiv metodlarni yig'ilganda kichkinagina Kelajakka yo'l degan kitob qilingan. Kelajakka yo'l. Sizning qo'lingizda kelajakka yo'lning birinchi qismi turibdi. Kelajakka yo'lning birinchi qismi turibdi. Ya'ni bu 10 ta asos. Da? 10 ta asosdan keyingi qismi bu kelajakka yo'lning o'zi. 10 ta asos sizga bu komanda qurishga yordam bersa, kelajakka yo'l qismi esa komandani ko'paytirib, uni rivojlantirishga yordam beradigan bilimdir. Faras qilinglar shunga qaymoqcha, qaymoqligi shuncha bilimni qaymog'i to'plangan bitta kitob. Juda qulay. Siz bu kitobni o'qiganingiz bilan, o'qishingiz bilan 55 ta biznes tashkil qilish bo'yicha kitoblarni 800 dan oshiq internet veb-saytlarini o'qib chiqqan bo'lasiz. Butun 10 yillik avvalgi tajriba, undan keyin keyingi yana 10 yillik tajribani 11 yillik, общий 21 yillik tajribani olgan bo'lasiz shu kitobchaning ichida. Shuning uchun bu kitobni men komandamga doim shogirdlarimga aytganman. Bu kak sizni bilib, bu sizning muqaddas kitobingiz bo'lishi kerak. Hech qachon hech kimga berishingiz kerak emas, qo'lingizda olib yurishingiz kerak. Men o'zim bu kitobni boshida har kuni o'qirdim, tushunasizmi? Har kuni qiziq voqea bo'lardi. Har safar o'qiganimda yangi narsa topardim. Ajoyib. Biroq bir ma'nosi chuqur bo'lgan narsalar yo'q. Juda oddiy so'zlar bilan yozilganda, sodda so'zlar bilan. Lekin har safar o'qisam yangi narsa topaman. Bilasiz nimaga? Sababiki, avvalgi safar o'qiganimda men uni bilimni tajribada qo'llardim-ku. Tajribada qo'llab ko'rgandan keyin yana o'qiganimda men uni mohiyatini chuqurroq tushunardim. Har safar chuqurroq tushunib, bu meni butun tomirlarimgacha, ildizimgacha tortib ketgan mana shu bilim. I mana shu bilim men o'ylaymanki, meni juda ham ko'p qiyinchiliklardan olib o'tdi. Juda ko'p qiyinchiliklar. Nimaga desangiz, tarmoqli biznes O'zbekistonda shunaqa vaqtda kirib keldiki, O'zbekiston endi mustaqillikka erishgan vaqt kirib keldi. Endi mustaqillikka erishibdi. Endi bag'riga shamol tegib, tak, endi buni qilamiz, buni qilamiz degan vaqt kelib keldi-da. Bilasiz, har qanaqa davlat mustaqillikka erishgandan keyin albatta nimadan o'tadi? O'tish davridan. Har xil reformalar yuz beradi, to'g'rimi? Yana bizda nima deydi, pog'ona-pog'ona rivojlanib o'tib keldi-da. Bozor iqtisodiyoti bizda. Siyosatlar borgan sari o'zgarib-o'zgaribdi. Oxiri mana bugungi kunga kelib, 2007-yil kelib qanaqa bo'ldi? Shakllanib-da, eng kerakli darajaga chiqdi. Hozir mana endi o'shani mevalarini biz ko'ryapmiz-a. Endi bilasiz, mana shu o'tish davrida har xil voqealar yuz beradi. Har xil voqea. Bizda yuz berdi endi. Ana shu yuz berganligi tufayli bizni boshimizga juda ham har xil qiyinchiliklar tushdi-da. Shu kompaniyalar yopilib ketishi, odamlarni nima deydi, aldov bilan ishlashida har xil voqealar, odamlarni qamalib ketishida, har xil o'zini noqonuniy harakat tufaylida. Bu hammasi bizni boshimizga, bizni yelkamizga tushdi bu ko'rasiz. Har doimizga aytadi, aytgandim-ku, yopib ketadi deb. Aytgandim-ku, bu mashinalarning ishi deb. Aslida bu kompaniyani aybi emas, bu shu kompaniyada ishlayotgan ayrim yoki kompaniyaga taalluqli bo'lgan ayrim insonlarning nima ayblari bilan bo'lgan edi. Prosta haligi o'tkaganda butun dalaga o'tib ketgan paytlar bo'ldi. Endi xudoga shukur, mana hozir bizda qonun ustuvorligi eng pallasiga chiqqan mahal. Hozir tanken kim desa, meni tankam bu konstitutsiya deya oladigan vaqt keldi. To'g'rimi yo'qmi? Avval kimgadir ishongan bo'lsak, hozir biz to'liq qonunga nima qilishimiz mumkin? Ishonishimiz mumkin. To'liq, hech qanaqa shak shubhasiz. Hech qanaqa sizga bir prokuratura, hech qanaqa bir tanki kerak emas-da, oldingi bizda atamamiz bor-ku. Nima demoqchiman? Qonun bizda to'liq kuchli ishlayapti. Ana shuning uchun hozirgi kunda har birta nafaqat tarmoqli marketingda har birta biznesni rivojlanadigan vaqt keldi. Menimcha buni oxirgi 1 yil davomida hammamiz guvohi bo'ldik, ha? Nima demoqchiman, hozir shunaqa vaqt keldi, mazza qilib ishlaydigan vaqt keldi. Faqat bizdan hozir
bir nechta muhim momentlar talab qilinadi. Birinchisi, asosiysi qoidani buzmaslik. Qonunni buzmaslik, chetlab o'tmaslik. Qonun doirasida faoliyat ko'rsatish. Ikkinchisi esa faqat o'qish, bilim olish. Kitob o'qish, video ko'rish o'z ustimizda ishlab-da va mana shu olingan bilimlarni tajribada maksimum qo'llash, aktiv bo'lish. Bo'ldi. 2009-yil bir biznes trener oyiga 70 ming dollar topardi shu inson menga maslahat berganda. Menga bitta maslahat bering deganimda har doim, har qanaqa vaziyatda, har qachon, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, doim muvaffaqiyatli insonning maslahatiga amal qiling deb maslahat bergan bo'ladi. Ana endi keling bo'lsa daftarga o'tamiz. Demak, mana bu 10 asos. 10 asos do'stlar, bu bizni eng asosiy ish qurolimiz. Busiz biz buni o'qimasdan turib ish boshlaymiz. Shuning uchun bizni har bitta mavzuyimiz shu bo'yicha ketadi. Endi bu 10 asosni rus tilidagisi 2015-yil yangilangan. Hali 2000 o'zbekchasi yangilangan yo'q. Shuning uchun hozir o'zbekchasi bilan ruschasini qarasangiz farqi bor o'rtasida. Hali biz o'zbek tilidagisini o'zgartirganimiz yo'q. Hozir meni planim rus tilidagini o'zbek tiliga tarjima qilib yangilab olish. Bu yangilagunga qadar o'qib tursangiz bo'ladi, hech qisi yo'q. Mana bitta misol sizga aytaman. Birinchi asos o'zbek tilida nima? O'zbek tilidagi nuqtai nazarni o'zgartirish. Rus tilida sakanni bo'shatish. Вот rus tilidagisi yangilanganda. Shuning uchun men sizga hozir aynan shu sakanni bo'shatish mavzusidan boshlayman. Ya'ni men rus tilidagisi bo'yicha ketaman. Chunki bu eng yangi varianti. Nu o'zbek tilida bu asos yo'q, lekin qolganlari bor. Вот. Demak, birinchi mavzu bizda bo'lib o'tgan sakanni bo'shatish. Bundan avval sizlarga bir illustratsiya misolida bir narsani tushuntirib beraman. 10 asos nimaligini. Qarang, har birimiz bir-biriga kelishimizdan albatta bir maqsadimiz bor, to'g'rimi? O'ylaymanki, vot zalda o'tirgan odamlarning 90% bu 90-99% deyishim mumkin, moliyaviy erkinlikka chiqish. To'g'rimi? O'zimizni moliyaviy tomonidan to'liq ta'minlab, farzandlarimizga, nevaralarimizga nima? Yaxshi meros qoldirish, to'g'rimi? Mana bu bizni eng oliy maqsadimiz. Davayiz buni olaylik. O'sha vitse-prezident deb olaylik. Vitse-prezident nimaligini bilasiz, to'g'rimi? Vitse-prezident bu bizni kompaniyamizdagi eng yuqori kvalifikatsiya. Da, 7-chi kvalifikatsiya, 8-chi kvalifikatsiya, 7-chi bonus. Vitse-prezidentni ortida, ya'ni million dollarmi? To'g'rimi? Million dollar, to'g'rimi? Buni ortida bizda nima turibdi? Hamma narsa. Vot bizni hamma material maqsadlarimiz, har birta o'zimizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz shu ortida turibdi, yo'q, yashirmadi-da. Bu bilasizmi, bu yerga kelish uchun buni farz qiling, bitta xonada qamab qo'yilgan deb o'ylang-da. Mana o'sha xona, mana o'sha xonaning qulfi-da. Bu qulflangan. Bu xonaga siz kirishingiz kerak. Erishishingiz uchun. Sizga endi nima kerak? Kalit kerak. Mana o'sha kalit. Mana o'sha kalit. Kalitni har xil katta kichik ishlari bor. Da. Mana bu kalitni men bilasizmi nimaga ta'sirliman? Bu 10 asos. 10 asos. Mana shu sizning qulfingizni kalitni ochadigan. Buni har bitta tishlarini esa, uni orasida kichkina tishlari bor, katta tishlari bor, har xil tishlari bor. Har bitta tishini men mana bu 10 asosni har bitta asosiga, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi va 10-chi asoslariga taqqoslayman doim. Qizig'i bilasiz nimada? Agarda sizda mana shu katta tishini bittasi bo'lmasa, eshik ochiladimi? Yo'q. 10 asosni agar siz bittasini bajarmasangiz yoki bilmasangiz, amalda qo'llamasangiz, sizni ham maqsadingizga erishish imkonsiz. Вот bugun sizlar bilan qanaqa bir haqida gaplashamiz. O'sha asosni birinchisi bu stakanni bo'shatish. Stakanni bo'shatish haqida meni avvalgi treningimda men juda uzoq anaqa berganman. Misol keltirib, ajoyib misollar bilan tushuntirganman. Men bugun darsimizda bu mavzuni qisqartirmoqchiman. Nimaga? Sizlarga uyga vazifa qoldiraman. Ana shu men bergan treningni YouTube'ga kirib ko'rib olasiz. Kelishdik? Nasib bo'lsa ertaga men buni gruppaga tushiraman. Hali YouTube'ga qo'yilmagan. Bugun YouTube'ga tushiramanda ertaga men sizga ssilkasini beraman. Kirib albatta ko'rib oling. Unga men ko'p vaqt sarflamaganman. Ko'p trafikingizni olmaydi. Kirib ko'rib olishingiz mumkin. Ko'chirib olishingiz ham mumkin o'zingizga. Ofisda kompyuterlarga ham yozib qo'yman, fleshka deb yozib olishingiz mumkin. Ya'ni bu mavzuni men yoritib berganman. Bugun men qisqaroq qilib bermoqchiman, chunki
bu ma'lumotni menga avval berganim uchun buni ajina yana bir ko'rib olasizlar. Bugun esa mana shu stakanni bo'shatish haqida bir nechta misol keltiramanda sizni fikringizni va ko'proq keyingi mavzuga qarataman. Kelishdik? Stakanni bo'shatishdan hamma narsa bizning biznesimizda boshlanadi. Har bir trening, har bir uchrashuvlarimiz hammasi stakanni bo'shatish orqali erishiladi. Nima degani bu stakanni bo'shatish? Stakanni bo'shatish degani bu bizni o'zimizni bilgan bilimimiz, o'zimizni hozirgi kundagi o'qitlarimiz, tajribalarimizni chetga surib qo'ygan holda yangisini olib turib, undan foydalanish. Aynan bu biznesga taalluqli bo'lgan. Gap mana ketyapti. Bizning biznesimizga juda ham ko'p odamlar keladi-da, ular bitta gap aytishadi. Menga o'rgatmanglar, men bilaman. Men bu biznesda qanday qilishni bilaman deyshadi. Bu ularning eng katta xatolari. Именно shu gapni, именно shu fikrda kelgan insonlar aksariyat holatlarda bizni biznesimizda muvaffaqiyatsizlik deb yashashadi. Stakanlar bo'shatish degani, siz tasavvur qiling, Beverly'ga kelib, siz o'zingizni yangi chaqaloqdek his qilishingiz kerak. Xuddi endi yurishni o'rganayotgan chaqaloqdek. Tasavvur qilyapsizmi? Sizni taklif qilgan inson, sponsoringiz, bu sizni kak otangizmi, onangiz va bu biznesni o'zingizga bir tanlab olgan ustozingiz. Albatta talab olishingiz shart. Albatta talab olishingiz shart. Agarda siz sponsorlardan tashqari bu biznesda o'zingizga bitta ustoz tanlamasangiz, akademik Beverly Club'da buning imkoni bor, da? Ustoz sifatida tanlay olmasangiz, sizni nima deydi? Kamchiligingiz bo'ladi doim. Ya'ni mana shu ikkita inson bu xuddi sizni ota-onangizdek. Farastaning siz endi yurishni o'rganayotgan chaqaloqsiz, ota-onangiz sizni qo'lingizdan ushlab nima qilyapti? Yurishni bitta o'rganayotgan inson. Ya'ni mana bu biznesda sizga ikkita ustoz bo'lishi shart. Biri sizning sponsoringiz, ikkinchisi siz o'zingizni kak kumir, kak ustoz sifatida tanlagan insoningiz. Doim u insonning maslahatlarini, doim u insonning bilimlarini, agar seminar o'tsa seminarlarini doim nima qilishingiz kerak? Izlab yurishingiz kerak har doim. Hech qachon qolishingiz kerak emas. Вот. И mana shu yordamida siz bu biznesni muvaffaqiyatga erishasiz. Gap mana ketyapti. Gap bilasizmi? Biz aqlli bo'lishimiz kerak. Nima demoqchiman? Bu bilan aqlli deganim. Faras qiling, siz Samarqandga yo'lga chiqasiz. Toshkentdan Samarqandga. Hali hech qachon Samarqandga bormagansiz, tasavvur qiling. Siz bu yo'ldan bosib o'tmagansiz. Da, o'zingiz zaruriy ham chiqdingiz, misolda. Siz manzilni bilmaysiz, yo'lni bilmaysiz. Aqlli inson mana shu vaqtda nima qiladi? O'sha yerga borib qatnayotgan odamlardan nima? Yo'lni so'rab oladi, to'g'rimi? Qo'liga bitta xaridor oladi yoki bo'lmasam yo'ldagi znaklarga qarab nima? Manzilga yetib oladi. Aqlsiz inson hech kimdan maslahat olmaydi. Yo'l znakiga ham qaramaydi. Xaritani ham qo'lga olmaydi. Bu baxmoqlik, to'g'rimi? Ya'ni biz bu biznesda aqlli bo'lishimiz kerak. Ya'ni mana bu yo'ldan bosib o'tgan insonlar bor. Va mana shu insonlarni biz maslahatlariga amal qilishimiz kerak. Tushunyapsizmi? Mana stakanni bo'shatish bu juda ham chuqur tushuncha. Hali videoni ko'rganingizda meni tushunasiz yaxshi. Вот agar men, misol uchun, faras qiling, men o'rganmoqchiman, deylik soat tuzatishni. Soat bo'lmoqchiman. Men soat sozni oldiga borib, stakanimni bo'shatib, ya'ni hamma bilganlarimni chetga surib-da, uni o'rganaman. Men uni oldida nima tinglayman. Agar soat soz kelib, tarmoqli biznesni o'rganmoqchi bo'lsa-chi, unda u meni oldimga kelib, stakanni bo'shatish kerak. Tushundingiz-a? Nima haqida gap ketyapti? Ya'ni bu biznesda to'g'ri aqlli inson bo'lishimiz kerak. Ya'ni nima deydi? Rasulni bo'lgan, to'g'ri bo'lgan yo'l tutish. To'g'ri bo'lgan yo'l bu birinchi o'rinda stakanni bo'shatish. Bitta sizga misol keltiraman. Bizda mana bu stakanni bo'shatish ajdodlarimizdan qolgan bilim aslida. Sizga bitta yaqqol misol. Samarqandni obidalarini hammamiz ko'rganmiz, hammamiz borganmiz. Registonda va любой yerda, bir maqbaraga borsangiz, albizatsiyada har birta qurilgan joyda o'zini nima xonaqob degan joyi bor, hujralar bor. Ko'rganmisiz? Hujra kichkina hujralar studentlar uchun, talabalar uchun, u yerda kirib, ular dars o'tishgan. I o'sha hujralarni e'tibor qilganmisiz, eshigini. Kichkinaginada pastak kiradi, nima ozg'ingina. Ensiz. I bo'yi past. Burqlar bor, enli, lekin bo'yi past. E'tibor qilganmisiz? Albatta nima qilishingiz kerak? Egilib kirishingiz kerak. Bilasizmi buni ma'nosi nima? Albatta birinchisi ta'zim berish, salom berish. No buni mohiyatida ta'zim berishni, salom berishni mohiyatida nima yotibdi bilasizmi?
sen kim bo'lishingdan qat'iy nazar, olimmisan, o'qituvchimisan, o'quvchisan, hech farq yo'q. Sen bilib oladigan darajaga kiryapsanmi? Egilibkin. Egilibkin. Bu degani o'sha stakanni bo'shat. Sen ana shu nima deydi, avvalgi bilingan bilimlaringni chetga sur degan ma'noni bildiradi. Xabo abidalarni ko'rsak, haliga she'rlarni, hammasini o'zini ma'nosi bor-da. Imana sizga bitta misol keltirdim, bu stakanni bo'shatish bizni ajdodlarimizdan qolgan narsa. Bu Qur'onda ham yozilgan narsa-da, uni har xilcha talqin bilan tushuntirishgan. Bizning biznesimizda biz stakanni bo'shatish deb nomlaymiz. Ya'ni har bitta naqani sohani o'zini nomlashi bor, o'zini bergan nomi bor-da. Vot bu nima bilan? Ya'ni stakanni bo'shatgan holda siz faqatgina yangi bilimni olishingiz mumkingina xolos. Bu bo'yicha bir ajoyib hikoya bor, buni videoda eshita olasiz. Men bu hikoyani o'sha videoda chiroyli qilib aytib berganman. Men avvalgi bergan treningim ham bor, muvaffaqiyatlar kim ko'rgan bo'lsa eshitgansiz. No avvalgi videosida menga ko'proq yoqadi, bu yangisi. Albatta buni xudo xolisa ertangi kun chiqadi videosi, yozib olib, ko'chirib olib qo'ying. Kelishdik-a. Demak, hammamiz o'ylaymanki, hozir tushundik. Demak, biz doim stakanni bo'shatishimiz kerak. Ayniqsa hozir. Ana endi hozir, do'stlar. Diqqatingizni jamlab. Farastaning bu auditoriyada mendan boshqa, sizdan boshqa hech kim yo'q. Tasavvur qiling, siz va men har biringizga taalluqli bo'lgan. Farastaning hech narsa yo'q. Hamma rejalaringizni, hamma anaqalaringizni 2 soat keyinga surib qo'ying. 2 soat keyinga. Da? Unuting hammasini. Telefonlaringizni o'chiring, butun fikringizni jamlang-da, diqqat bilan hozir men sizga bermoqchi bo'lgan bilimdan oling. Hozir men nima bilan shug'ullanayapman? Men sizga osmondan menga kelib qolgan bilimlarni, yoki bo'lsam, bir o'zim o'ylab topgan narsani bermayapman. Eng men yaxshi ko'rgan tomonim, men sizga hozir berayotgan bilimlar bor-ku, bu original emas. Ya'ni bu meniki emas. Buni men avval eshitganman, ko'rganman, buni tajribada qo'llaganman, sizga hozir beryapman. Yana aytmoqchimanki, men hozir sizlar bilan o'zimni tajribamni bo'lishayapman. Bizning treninglarimiz aynan shu uchun rejalashtirilgan. Har bir treningimiz bu kichkinagina bo'lsa ham bir tajribani o'zingizga o'z bilan olib ketishga yordam beradi. No, u uchun siz albatta stakaningizni bo'shatishingiz kerak. Ya'ni butun fikringizni jamlab, butun o'sha bilimni olib, har bir darsga kiritganingizda siz o'zingizga shunaqa dastur tayyorlashingiz kerak. Hozir men bir bilmagan narsani o'rganaman. Hozir men avval eshitmagan narsamni eshitaman. Men o'zimga bugun katta qurol olaman degan fikr bilan kitob o'qishingiz kerak, treningga kelishingiz kerak va hokazo. Xuddi shu fikr bilan siz ustozni, tam sponsorni, trenerlarni oldida ham yurishingiz kerak. Men shunaqa bir kulgili voqealar bo'lardi. Menga muvaffaqiyat erishgan, erishayotgan insonlar, sponsorlarimni qanday ishlashi juda qiziq bo'lardi-da. Xuddi bir nima deydi, agentga o'xshab, xuddi bir haliga shpionga o'xshab, ular kimdir bilan gaplashsa bor-ku, xuddi telefonni cho'qilayotgandek bo'lib, ularga yaqinroq joyga o'tirib olardi. Lekin bo'lsam avval so'rardim, mumkinmi sizlar bilan o'tirsam debdi. Shunaqa uchrashuvlar bo'lardi, noqulay. Ularga mumkinmi deb qo'shilishdi. Harakat qilardim ularga yaqinroq joyga borib eshitish. Menga qiziqdi ular qanday gaplashadi, ular nima haqida gaplashadi, qanday ma'lumot yetkazadi, nimadir savollarga javob beradi, juda ham qiziqdi. Bu odat bo'lib qoldiki, bilmayman. O'sha paytlar endi bu odat qolib ketdi menda. Telefonda gaplashsa ham yaqinroq turib olardim-da. Menga nima gapirayotgani qiziq emas, imini ularni ulardan biror-bir ma'lumot olamanmi? Da biror-bir o'zimga maslahatga o'xshagan bir foyda keltiradigan ma'lumot olamanmi degan fikr. Mana shu menga juda ham qo'l keldi, esimda bor, 2011-yil bu bilimlarni natijasini men ko'rdim qisqa vaqt ichida. I o'ylaymanki, xudo xolisa sizlar bilan biz bu natijani yana bir bor birgalikda ko'ramiz. Demak, birinchi asos bu stakanni bo'shatish. Bu haqda videoda to'liq ko'rib olasiz. Kelishdik-a. Ikkinchisi, ikkinchi asos bizda nima? Nuqtai nazarimizni o'zgartirish. Kстати, endi qarang, ikkinchi asosga o'tishdan avval bu kitobda yozilmagan, kitobga kiritilmagan hali mavzuni yoritib bermoqchiman. Bu ajoyib mavzu. O'ylaymanki, hammangizga hozir yoqadi. Temperaturni grafik haqida. Temperaturni grafik haqida kim eshitgan? Ana ko'pchilik biladi. Temperaturni grafik nima degani? O'ylayotgandirsiz ayniqsa vrachlar. Temperaturni grafik, inson temperaturasi bo'lsa kerak-da, nima? Temperaturni grafik deganda biz именно настроениеni, ya'ni inson kayfiyati grafigi haqida gaplashamiz. Qizig'i shundaki, har bir inson
Mana mana qayingi ko'rinishda kayfiyati 100 beradi. Mana bu vaqt. Mana bu esa kayfiyat darajasi. Da mana bu minus istisnada tomoni bu plus tomonida mana bu yerda deylik plus 100, mana bu yerda plus 50, misol uchun da bu yerda minus 50, bu yerda minus 100. Tasavvur qiling shunaqa daraja. Da mana bu esa vaqt. Mana bu yerda vaqt o'tyapti. Oylar, yillarmi, haftami, kunmi, xullas vaqt. Odatda 80% insonlar davayti buni men sizlarga ko'p bilan ko'rsataman. 80% insonlar odatda mana shu grafikda qanday qangi ko'rinishda yashashadi. Agar mana shu periodni biz deylik, davayti olamiz bir hafta deb olaylik. Mana bu yer bir hafta. Mana bu demek 4-chi kun, mana bu 5-chi kun, bu 6-chi kun, bu 7-chi kun misol uchun da farz qiling. Biz odatda mana shunday yashaymiz. Buni vaqt nima haqida gap ketyapti? Plus 0 dan tepa qismi tomoni bu bizni kayfiyatimiz yaxshi. Normal kayfiyatimiz. 0 dan past tomoni bizni kayfiyatimiz yomon. Vot qiziq tomoni shundaki, vot shunaqa vaqtlar bo'ladi, ertalab turasiz, siz yuz bergani yo'q, kayfiyatingiz zo'r. Bo'ladi-ku shunaqa. Hayratingiz borida, jo'shib turgan bo'ladi. Shu kiyinsangizda biror joyga borib, nimadir qilsangiz yoki uyda bo'lsa ham, nimadir qilsangiz, tinch turmaysiz. Shunaqa vaqtlar bo'ladi, ertalab turasiz, siz yuz bergani yo'q, lekin kayfiyatingiz yomon. Bo'ladi-da, qo'lingiz ishga bormaydi-da, motivatsiya yo'q. Inson mana shunaqa yashash bu normal holat. Agarda sizda shu narsa yuz bersa, bilingki, bu normal holat. Bu bo'lish kerak. Yoki farzqing siz oylik oldingiz. Kayfiyat zo'r. Biron joyga borgingiz, nimadir qayergadir pulingizni saqlagingiz keladi-da. Endi deylik pulingizni yo'qotib qo'ydingiz. Kayfiyat yomon. Darov shu hamma narsa tamom bo'ldi i tak dalee. Endi kimda kayfiyatingizni ko'tardi deb biron bir yaxshilik qildi yoki bir sovg'a oldingiz-da. Endi bu pulingizni yo'qotib qo'ydingiz. Odatda bizning hayotimiz nima? Mana shunday kechadi. Bu normal holat do'stlar. Qizig'i shundaki qachon biz mana bu territoriyada yurganimizda, mana bu territoriyadan. Bilasizmi, biz bizga berilayotgan imkoniyatlardan maksimum foydalanamiz. To'liq foydalanamiz. Maksimum, har bir berilgan imkoniyatdan biz albatta foydalanib qolamiz. Nimaga? Chunki bizga mana bu kayfiyatimiz bizni nima qiladi? Shunga olib keladi. Mana bu territoriyada yurganimizda esa, ya'ni 0 dan past yurgan paytlarimiz. Unda biz imkoniyatlardan bilasizmi 90%, 95%ga foydalana olmay qolamiz. Nimaga? Chunki kayfiyat yomonda. Hozir sizga yarki bitta misol keltiraman, aynan bizni biznesimizda o'tmay. Bu 94-yilmi, 95-yillarda bo'lgan voqea. Bir sinchilik, xuddi siz bilan bizga o'xshagan hamkor, kompaniya hamkori. U payt esida bor, telefon, sotuv telefoni yo'g'ida. Esida o'sha vaqtlar tamaxta telefonda gaplashlardi, vaqtini joyini kelishlardi-da. Kimsa shunga borlardi-da. Hozir ha ko'rishamiz dedi-da. Vso, qayerda ko'rishamiz, shu yerda ko'rishamiz. Shu yaqinga boradi, yana telefon qiladi. Qayerdasiz deb. Shu turadi, o'zi yerga berib turgan bo'ladi. Qayerdasiz deb buni qilib yuradi. Faqat zamon kelib qoldik, bu vaqt sotuv telefon yo'q edi, shuning uchun vaqti joyi kelishlardi bo'ldi, to'g'rimi? Ну, естественно, xuddi shunday uchrashuv belgilangan, haligi odam o'zi taklifini taklif qilganda, ertasi kuni uydan chiqib ketishdan avval kayfiyatim yo'q. Kayfiyat juda yomon buziladi. Ну, uyda bo'ladi-ku har xil. Bunda bo'yi hayotda, tam turmushda mana shu kayfiyati tufayli u borgisi kelmaydi uchrashuvga. Ne dedi? Qo'li bormaydi, ну, oyog'i borgisi kelmasdan uydan chiqmaydi. Keyin nima bo'ladi? Haligi odam istisno keladi uchrashuvga. Taklif qilingan odam kutib-kutib, yarim soat kutib turib ketayotgan mahal boshqa bir hamkor bilan ko'rishib qoladi. Ya'ni haligi taklif qilgan hamkor bordi-ku. O'sha deylik Ali deb bo'ladigan bo'lsa, o'sha Alini hamkori Valini ko'rib qoladi. Da? Bu ham bu o'sha kompaniyada ishlagan hamkor. Ey, ko'rishib qoladi, qayerdan kelyapti, qayerdan suhbat qurib. Mana shu Ali meni taklif qiluvdi, nimagadir o'zi kelmadi, yarim soat kutdi, mana ketyapman desa. Ya keling, menimcha sizga u bir yaxshi imkoniyat haqida aytmoqchi edi, o'sha imkoniyatdan men ham foydalanyapman. Deb turib o'tiradi-da, Vali o'sha yerda prezentatsiya qo'yib, uni hamkor qiladi. Hamkor qiladi. Oradan 2 yil o'tadi-da, haligi yangi bo'lgan hamkor bor-ku, Valini kompaniyada chek nomer 1 qiladi. Kompaniyada nomer 1 chek qiladi. Ya'ni eng katta varavorotga chiqadi. Bu O'zbekistonda Toshkentda bo'lgan voqeani sizga aytibman.
این تصور کلی آلان آخوالنه. تصور کلی من وضعیت نه. ده؟ شون دیکلچو آدم نه کودن باید بگیم. عادت ده، حیات ده شونا قیز بیارم. یعنی بس، اوش کیفیت بس اوش بگن واقع تفالی، بس اوش این کار تردم فادن آمین کنم. و با بس گی عربت نه ما، زرق کیتر. ده؟ من اول 80 فاز انسان نه، حیاتش خودشون دیکچه. این ده. لیکن شونا پی انسانlar بار، و bu insanlar 10 faiz bitirsin. 10 faiz kıradır. Bu istesinde 10 faiz. Bunlar kimler? Hazır ki grafikte görseler, cüdeyem kurguluyum olarak. Kale. Hamdaki, kayfiyatını amaller kotaradı, lakin gafıda düşüp kalardı. Kotaradı, gafıda düşüp kalardı. Bu da bana hamdaki görünüşte yaşayın. Acet ağlayaksız mı? Bir oçuluk görseyim. Görün yaptı. Yaşınını koruyapsız da, tarafıya hayat geçiriyordu. Etibar benim, noldan pastga tushib qolgan joylar bor. No, aksariyat holatda u qayerda yuribdi? Noldan tepada-da. Plus tomonda nimaga? Chunki bu inson shunday insonki, u biladi, shu kayfiyatini ko'tarib yurish kerak, da? U doim pozitsiyada yurish kerak, shuni ham imkoniyatlardan foydalanish uchun, da? Qo'l-qulay vaziyatni qo'ldan boy bermaslik uchun, shuning uchun o'zini nima qilib ko'tarib yuradi? No. Baribir endi hayot bilasiz, sinovlari uni bizga berayotgan nima deydi jazolari deysizmi-da juda ham bunga qattiq o'shanchi baribir nima bo'lyapti tushib qolyapti sababini aytaman sababiki mana bu 10% kirgan insonlar bular badalat insonlar emas hali muvaffaqiyatga erishib maqsadiga erishib olmagan ya'ni bu insonlar o'zini motivatsiya qilib o'zini maqsadlarini orzularini eslab turib o'zini ko'tarib yuradida lekin baribir qaysidir momentda ular nima Noda pastga olib ketib qoladi hayot turmush tarzi olib ketib qoladi. I bu insonlarni men juda ham yaxshi tushunaman. Nimagaki o'zim shularning ichidaman haligacha. Haligacha men o'zimni shu noldan tepada olib yurishga harakat qilaman. No baribir shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Meni olib tushib ketib qo'ygan payt bilaman men o'sha yerga olib tushib ketib qolganimni i o'zimni tezda ko'tarib olaman. Aynan eng buni faxrlanarli tomoni ham shundaki ya'ni o'zingizni o'sha vaziyatdan olib chiqib ketish. Tushunyapsizmi? Siz bilasiz, siz down-dasiz. Buni inglizchasiga down deydi-da. Siz down-dasiz, siz negativdasiz, siz chiqib ketishingiz kerak. Aynan Beverly Club'da bu vaziyatdan chiqib ketishga zo'r instrumentlar, zo'r qulay vaziyatlar bor. Bilasizmi buni? Bu bizning sistemamiz. Bu bizning sistemamiz, bu bizning sponsorimiz, bu bizni nima deydi, maqsadlarimiz-da. Ularni eslagan holatda hammasiga ko'z yumib chiqib ketish. Faras qiling o'sha ertalab turdingiz, kayfiyatingiz yo'q. No hech qisi yo'q. Kiyiningda sizni o'ylamang. Kiyiningda chiqib keting uydan. Ofisga keling, sponsor bilan gaplashing, komanda bilan gaplashing, albatta kayfiyatingiz ko'tariladi. Endi mana shu ruhiyat sizga kerak. Tushunyapsizmi? Endi mana shu ruhiyat sizni muvaffaqiyatga erishishga yordam beradi. Endi shunaqa kategoriyadagi insonlar bor. Bularni men sizga давайте так. Yashilda ko'rsatdimmi? Mana bu yashilda 10% a. Mana endi qizilda ko'rsatamiz. 8% ekaradigan insonlar. Bularni men sizga keling endi grafikni ochib aralashib ketmasin. Mana bu 8% insonlar qanaqa yashaydi? Grafikda qanaqa ular ko'rinishda yuradi? Qayerda yurishadi? Meni hozirgi kundagi bu kategoriyaga o'tayotgan davrim men. Ularning yashashi mana bunday. Lekin to'g'ri sinusoida bo'yicha baribir 0 ga ular nima qiladi? Yaqinlashadi. 0 bu normal. Biling, bu 0 degani bu yomon ham emas, yaxshi ham emas. Bu normal. To'g'ri bunaqa paytda siz emotsiyangiz qo'lingizda bo'ladi-da. Siz jilovlab turgan bo'lasiz. Shuning uchun 0 bu normal holat. 0 nima demoqchiman? Ularning ham har doim kayfiyati zo'r emas. Va bu bilasizmi kimlar? Bu o'sha maqsadiga erishib, o'sha badavlat bo'lib, tanqidga chiqib bo'lgan insonlar. Nima deb o'ylaysiz? Bizni kompaniyamizda bular kimlar? Bu Nikolay Nikolayevich, Nigora Erkinovna, da. Вот bularni men yaqqol misol qilib sizga keltira olaman. Nimaga? Chunki ular o'sha maqsadiga erishib bo'lgan. Agar hozir kimdir uni kompyuterni buzib qo'ysa, u bilasiz nima qiladi? Ja o'zini erkin ko'tara olmasa, shuning bozorga boradi-da, tam butiklarga boradi-da, misoldagi Nigora Erkinovna bo'ladigan bo'lsa, o'ziga to'ldirib, kelgan kartinalarda kiyim olib keladi, o'zini bag'riga tiqib. Ili deylik, ja kartasi tushib ketsa,
Şimdi bilet atolatta 3-2 tane kayarga damam akışı bu sene. 50 delik, yani onun için de kayfetini kurtarış ki onda ham. Finans var. Da. Ham onda indi küçülük ne var? İrada var. Ona bir irada onu bakıken ozda şekillendirip o gendi. Ozda küçülük bu biraz immunitet dedi. Ha? Ana odam immunitet tushib ketsa nima bo'ladi? Kasal bo'lib qolaradi-ku. Tushunyapsiz? Avlar kuchli immunitet bor. Faras qiling, sizda kuchli immunitet bor. Sizga daje raqam yo'qolmayapti, bizning spid ham yo'qolmayapti. Tasavvur qiling, shuning kuchli immunitetingiz borligidan, da? Demak, eng kuchli kasallar qanaqa bilmayman. Yo'qolmayapti, chunki immunitet nima qiladi uni? Yengib chiqarib yuboradi organizmdan. Ana shunaqa immunitet ular hosil qilgan. Bu immunitetni hosil qilish uchun albatta nima qilish kerak? Trenirovka. Trenirovka. Albatta o'zingizni tushunishingiz kerak. Ana ular qanaqa darajaga erishdi. E'tibor bering, necha foiz insonlar qoldi? 2 foiz qoldi. Mana bu 2 foiz insonlarga zinhor va zinhor kirib qolishingiz kerak emas. Bu normal holat emas. Bu juda yomon narsa. Hozir men sizga tushuntiraman. Bu nima? Faras qiling. Foiz zo'r. Hech yomon bo'lmayapti. Doim kulib yuribsiz. Kulib yuribsiz. Tasavvur qiling. Tamam mı? Da, biz de kayarca alışkanıydı, cinna bana. Şu, mazır hanı. İkinci tarafı yürüp. Mazırını bilmiyor, kayarca alışkanıydı. No, şunu deyse adres kayarları geldi. Bu adres kayarda bu arada. Eta bu yaman. Kayfet her zaman yakışı buluşu, bu bunda buluş gelemez. Biz insanız, biz de doyan. Bu sinir soyda boyu çoğlaştırış gerek. Da, iyice ben de bu arada. O yaman. Su kırık etti, davunge, tamam çıkmayaptı. Su ugalaka kırılgan, iki etti. İyi, kanca kop o işte cahide kalsa, şunca çukurlu gibi çıkıyordu orada insan. Bana bunu okulatlayamıyor mu? Bu, psihik kasarlık. Yeker asiyan. Tepasiyan? Pasiyan. Yani bundan biz uzunluğunda ne var? İhtiyat kalışmamız gerek. Bu da aramak falat edemez. Bu sizge bana temperatürlü grafik uzattım. Şimdi, bu mana bu bugün men aniq bilaman siz mana bu toifaga kirdingiz. Siz bugün endi 80 dan 10 ga o'tdingiz. Siz 80 ga endi kirmaysiz. Nimaga? Chunki siz eng muhim bo'lgan bilimni bugun bilib oldingiz. Bu siz uchun balki avval sirdir, balki sizga ochilmagan bilimdir, balki bugun bilib oldingiz. O'ylaymanki endi siz mana bu 10% ga yurasiz. Do'stlar biling, 10% ga qachon o'tib olsangiz, siz 8% ga albatta kirasiz. Mana men sizga nimani tilayman, buni doim eslab turing. Har bir yangi hamkoringiz keladi-ku. Men doim o'zimni hamkorimga aytaman, yangi hamkor kelganda birinchi kuni shu haqda gaplashing. Birinchi kuni yo'q, o'tirib olingda shu haqda gaplashing. I bu haqda gapirib bering. Вот. Bu direkt temperaturni grafik. Buni tushunib oldingiz-a? Endi mana bu temperaturni grafikda siz shu mana bu stabilni 10% da qolib, 8% o'tib olish uchun bilasizmi nima kerak sizga? Doimiylik. 91 kun 91 kun. Siz bunu o'zingizda nazorat qilishingiz kerak. Sizga maslahatim, o'zingiz sponsoringizga aytingda ayting. Meni doim nazorat qiling deb. Men sizni nazorat qilaman deb. Ya'ni kelishib olinglar. Doim 91 kun davomida 0 dan tepada bo'lishni kelishib olinglar. Agar bir-biringizga kayfiyatingiz tushib qoladigan bo'lsa, bir-biringizga yordam bering, ko'mak bering. Bu uchun siz har kuni kamida 2 mahal telefonlashingiz kerak. Ilojisi bo'lsa 3-4 mahalda telefonlashingiz kerak. Prosta kayfiyatingiz haqida bo'lishib, rejalaringiz haqida aytib, birga ekanligingizni aytib, bir-biringizga motivatsion so'zlar aytib turib, kayfiyatingizni ko'taring. Bu eng zo'r yo'l. Da, i har kuni mana shunda gaplashib bir-biringiz bilan 91 kun davom eting. Men sizga garantiya beraman, 91 kundan keyin sizda ana shu immunitet hosil bo'ladi. Men boyaga aytgan immunitet. Siz 10% bemalol yurasiz. Va mana bu 10% yurib, o'zingiz ustida yana ishlash imperatordan to'liq maksimum foydalanish 8% olib keladi. Kelishdik-a? Stabilmiz. Bizda bu biznesda karantin degan narsa bor. Chilla deymiz buni. Chilla hamma joyda bor. Mana yangi joyga ishga kirsangiz, albatta sizga nima vaqt beradi? Sinov. U uchun sinov muddati beradi. Albatta ispitas qilib ko'rib, sinab ko'radi. O'sha payt yangi kollektiv, yangi ish, yangi topshiriqlar, yangi manzil, yangi joy. Ko'nikish albatta nima bo'ladi? Qiyin bo'ladi, to'g'rimi? Endi deylik, yangi kelin tushdi xonadonga. Albatta 3 oy qiynaladi, to'g'rimi? Har kuni telefon qiladi uyiga, har kuni qiladi. Bir kunda 10 martalab gaplashadi kerak bo'lsa, shunaqami? Oxiri keyin baribir nima qiladi? Ko'nikadi.
yangi chaqaloq tug'ildi. Bechora butun 9 oy onani qornida yotgan. U yorug'likni ko'rmagan. Unga ham vaqt kerakmi? Da, karantin o'sha chilla. Vaqt kerak, nima qilish kerak? Mana bu olamga moslashish kerak. To'g'rimi? Armiyada ham xuddi shunday. Ya'ni yangi ham qanaqa ham tutibman. Yangi navbransdan olganda, yangi askar olganda nima qilishadi? Karantinga tiqib qo'yishadi 3 oyga, bilasizmi? Nima bo'lib palatkaga tiqib, da ularni shunaqa holatda ushlab turishadi armiyada. Ya'ni har birta sohada, hamma joyda albatta shunaqa period bor. Bu biznesda ham xuddi shunday. Nimaga bu haqda aytayapman? Yangi hamkorasi kelganda uni o'zingizdek ko'rmang. Uni o'sha yangi yil tug'ilgan chaqaloqdek ko'ring. Yangi o'sha birovning uyiga borib kelin bo'lib tushgan kelindek qizdek ko'ring. Yoki bo'lsa yangi deylik hamkor keldi, misol xodim keldi, yangi xodim endi ishga joylashib o'rganayotgandek ko'ring. Va 91 kun nazorat qiling, bilan birga bo'ling, bilan hamnafas bo'ling. Doim birga bo'ling, doim telefon qiling, doim motivatsiya qiling. Uni doim nima? Sistemaga chorlang. 91 kun shunday qilsangiz, u bundan eson-omon qoladi-da. Mana shu 91 kun hal qiladi, do'stlar. Yo u bu biznesda qoladi. Va maqsadiga erishadi, natijaga erishadi. Ilib ketadi. Odatda mana shu 91 kunda 90% odamlarni taqdir hal bo'ladi. 90%. Men buni o'zim tajribamdan ham ko'rdim. Avvalgi statistik danlar ham shuna aytadi. Shuning uchun yangi hamkoringizga 91 kun nima qilish kerakligini bugun mana bilib oldik. Endi ana shu 91 kun davomida siz bu insonni komandangizda muvaffaqiyatga erishadigan hamkor darajasiga chiqarish uchun sizga nima yordam beradi? Ana so'z to'g'ri yana sistema. Doimiy bo'lish, da 91 kunda sistema. Ya'ni biznes tashkil qilish tizimi. Ya'ni tizim, sistema. Sistema nimaligini birinchi sizga aytib o'tay. Nimagaki vrachlar bu narsani juda yaxshi tushunishadi. Mana inson organizmida 12 ta organ tizimi bor. Qonaylanish tizimi deydimi? Nafas olish tizimi, nerv tizimi, hazm qilish, harakat tizimida. Вот agar mana shu tizimdan bittasi ishga chiqsa nima bo'ladi? Tsepochka bo'lib, keyingisiga yo'lanadi, keyingi tizim tuziladi va hokazo oxiri inson nima bo'ladi? To'liq kasal bo'ladi. Davlatda ham shunaqa tizim bor. Davlat boshqarishda tizim bor. Faras qiling, ichki ishlar tizimi yaxshi ishlamayapti. Nima bo'ladi? Bardak, xaos boshlanadi. Uni oqibatda keyin qurolli kuchlar qo'shiladi unga, da majbur bo'ladi aralashishga. Agar qurolli kuchlarga nima deydi, ishdan chiqish ehtimoli bor o'sha yerda. Nimaga? Chunki xalq qo'zg'alib ketdi. Tasavvur qiling, buni bu вообще катастрофичек, buni tasavvur qilish ham hatto qo'rqinchli. To'g'rimi? И также бизнесда ham xuddi shunday. Tizim bor. Agar u tizim buzilsa, albatta u natija bermaydi. И men faxrlanadigan tomoni Beverly Club'da, faqatgina Beverly Club'da mana shu rangli tizim mavjud. Mana shu tizim tufayli biz mana shu oxirgi mana O'zbekistonga kirib kelganimizga 1 yildan oshgan bo'lsa, mana shu 1 yil 3 oy muddat ichida yaxshi o'zimiz mustahkam oyoqqa turib oldik aynan tizim yordamida. Nimagaki bizga otilgan toshlar, bizga kelgan qiyinchiliklar juda ham ko'p edi. Bizga ko'p sinovlar bor edi-da, qator-qator nima deydi, qiyinchiliklar keldi, birinma ketindi. Aynan bizning tizim saqlab qoldi. Mana endi bundan buyog'iga bu tizim endi hammamizni natijaga olib chiqadi. Hozirgi kundagi natijamiz ham bu faxrlanarli natija. Xudo xolasa xabaringiz bora, keyingi oyda biz O'zbekistonga birinchi avtomobilni sovg'a qilamiz. Xudo xolasa maksimum harakat qilyapman. Mana Almataga borib emas, O'zbekistonda bu narsani uyushtirishda unga albatta hammalaringiz kelishingiz kerak bo'lsa. Da, tadbir uyushtirganda e'lon qilamiz. Ya'ni biznes tashkil qilish tizimi. Bu nima? Birinchi qadam nima edi bizda? Yo'q. Biznes tashkil qilish tizimi nechta qadamdan iborat? 7 qadamdan iboratda. Birinchi qadami nima bizda? Muvaffaqiyatli start. Ya'ni sponsor tomonidan muvaffaqiyatli start treningiga o'tdirdi. Mana yangi hamkor keldi. Sizni birinchi qiladigan ishingiz unga muvaffaqiyatli start treningini o'tib berish. Mana bugun siz bilan aynan shu ish bilan shug'ullanyapmiz. Endi bu yerda yangi hamkorlar ham bor, eski hamkorlar ham bor. Eski hamkorlar o'zini yangi hamkorlariga bu bilimni berish uchun, tajriba uchun keldi. Yangi hamkor buni bilish uchun keldi-da. Mana bu muvaffaqiyatli startni siz yangi hamkoringizga birinchi kuniyoq boshlashingiz kerak o'rgatish. Birinchi kuniyoq. O'tirib,
Qancha necha soat? Yarim soat vaqti bormi? Yarim soat bo'lsa ham ulgurgan ishga yaqinlashib olishingiz kerak. Nima vaqtda ulgurasiz? Stakan bo'lsa shaharda ulgurasiz. Boyagi temperaturni grafikni ulgurasiz. Nimadir ulgurib unga o'rgatishingiz kerak. I keyingi kunlar davomida albatta oxirigacha yetkazishingiz kerak. Maslahatim buni 3 kun davomida tugating. Nimaga? Chunki yangi hamkoringizda ishi tezroq unutish uchun. Siz bizga muvaffaqiyatli start treningini o'tishingiz kerak. Birinchisi. Buni albatta sponsorni o'zi o'tkazishi shart. Do'stlar, Avatar filmini kim ko'rgan? Avatar. U ko'pchilik ko'rgan, masalan, ko'pchilik meni tushunadi. Ko'rmaganlar albatta ko'ring, ajoyib kino. Molodets. Zo'r filmni ishlashgan. Shu filmni bitta joyini sizga eslataman. Eslang, haligi qushlar bo'ladi. Qushlarda uchadigan, sinesini chiqib ketdi qushlarni. Xullas, qushlarda o'rgan uchish uchun avval ular nima o'tadi? Treningdan o'tadi. Treningdan o'tib, keyin o'ziga bitta qush tanlaydi. Qush tanlashini eslang, eng baland joyga chiqadi, esingizdami? Eng baland joyga chiqib, o'ziga bitta qush tanlaydi. Yetadi. Qara dedi, o'zingga qush tanlayotganingda dedi, arashmagan. U seni tanlashi kerak, keyin sen uni tanlaysan dedi. Keyin o'yladi, qani men u meni tanlagan, men qayerdan mana u gapirmasa desa, u seni o'ldirmoqchi bo'ladi dedi. U o'zi shu yetmay turib dedi. Bir talagina ekran bo'ladi, esimga tushdi. Ekran. O'sha qushlarning nomi ekran bo'ladi. Bir talay ekranlarni oldiga kirib boradi-da, o'g'on, param. Sal qoqilib ketsa, suv pastga tushib ketadi. Uniga terram ololmaysiz-da, shunaqa balandlikda bo'ladi-da. Shu parcha-parcha bo'lib ketadi tushguncha. Shunaqa balandlikda. Hamma qushlar ekranlari uchib ketadi-da, bittasi qoladi. Haligi bittasi unga o'qtalib, uni o'ldirmoqchi bo'ladi. Ana u bilan keyin jang qilish kerak bo'ladi. U jang qiladi, yengadi, tushib ketayam deydi bechara. Osilib olib yana chiqib oladi-da. Axir egib, yengib qayr bo'lgan paytda qiz yordam beradi-ku. Ana qani ular dedi. Sochingni ular dedi, da? Ularni ko'rganmisiz sochim bor bunaqa? 100 bit deymiz-a biz. Shuning ulasa shu o'ndaga nima deydi? Buni biz tushunadi. Haligi otlarga ham o'sha ulasa, otlar uni butun fikrini o'qiydi-da, qayerga yurdisi shu yerga yuradi-da. To'g'ri shunaqa sviyasi, takoy fantastika degan haqiqatan ham bizni zamonimizga to'g'rilagan. Ana shu ulanishni bilasizmi men nimaga solishtirdim? Bu inson bir-birini tushunishga solishtirdi. Bir-birini his qilishga solishtirdi. Haqiqatan ham o'sha narsa ulanganda haligi jonzot uni his qila boshlaydi-da. Nimani o'ylasa shuni qiladi jonzot. Uni uladi deydi. U bechara amallab uliydi. Da ulab olgandan keyin endi tezroq uch, birinchi uchish aloqani kuchaytiradi deydi. Davlat uch deydi. Keyin uchib bechara amallab urilib oxiri uchib oxirini jilovlab oladi haligi qushni. Ana shu vaziyatni men bilasizmi nega solishtirdim? Shu kinoni ko'rganimda kulib o'tirdim-da. Haligi mashaqqat bilan haligi treninglar o'tib tog'ga borishni men muvaffaqiyatli startdan o'tishga solishtirdim. Hamkorlarimda. O'zi hamkor trening o'tishga solishtirdim. Chiqib olib turib u yerga toqqa o'ziga bitta ekran tanlashni biz haligi ro'yxat tuzib, bitta-bitta hamkorni tanlab, taklif qilib, prezentatsiya qo'yib, ichidan barib advor qilamizku, hamma ham bu biznesni qilmaydi-ku. Именно prezentatsiya jarayonida bilib olamiz, kim bizda potensial hamkorimiz, kim yo'q, to'g'rimi? O'sha prezentatsiya qo'yishga solishtirdim. Ana shu tog'ga chiqishni, da, o'sha ham qushdan tanlashni. Endi haligi qushni yengib, da, yengib turib haligi sochini ulash joyini men haligi prezentatsiya berib, follow-up qilib, kuzatuv qilib, uni haligi negativlarga javob berib turib, uni ha, bu biznes yaxshi ekan degan fikrga olib kelishga solishtirdim. Hamkor qilishga solishtirdim-da. A vot hamkor qilgandan keyingi mana bu treningni bilasizmiga solishtirdim. Haliga dedi-ku. 3, birinchi uchish aloqani mustahkamlaydi dedi-ku. Uchgan albatta o'sha uchuvni birinchi uchishni qilish kerak. Ya'ni ulagan paytda uzib olish kerak emas ekan-da. Ulagan payt albatta uchish kerak ekan. O'sha filmdagi aytishi bo'yicha. Ya'ni mana bu uchishni men hamkorlikdan keyingi birinchi uspeshni startsiz o'tadigan aynan siz o'tadigan treningga solishtirdim. Nimaga buni solishtirdim bilasizmi? Chunki men o'zim tajribamdan shuni bildimki, men kimga, yangi hamkorga, sponsordan avval men uspeshni start bergan bo'lsam, haligi hamkor ko'proq meni yaxshi ko'radi. Shu narsani men sezdim. Ko'proq meni tinglaydi, ko'proq menga quloq soladi-da. Chem o'zini sponsorga qaraganda. Buni men boshda o'tib, keyin oxiri bilib qoldimki, keyin hamkorlarim itaradigan bo'ldi. Bor o'zing o't. Nimaga desiz, hammani menga bog'lanib qolishi bu yaxshi emas.
har bitta hamkor o'zini sponsoriga, o'zini hamkorga bog'lanish kerak, bilasizmi? Zanjirga o'xshaydi. Tushunyapsizmi? Agar bu zanjir juda slabek bo'lsa ham bo'lmaydi. Bu bilan nima demoqchiman? Yangi kelgan hamkoringizni siz o'zingiz o'qitishingiz kerak. Siz o'zingiz birinchi chala bo'ladimi, xunuk bo'ladimi, tushunarsiz bo'ladimi, o'zingiz berishingiz kerak. Albatta u hamkoringiz keyin mana biz videolarga yozib olyapmiz, buni ko'rib yana o'zi bu uspeshni startni boshqatdan ko'ra oladi. Yana ham tushunadi. No, birinchisini chala bo'lsa ham siz berishingiz kerak. Buni qanday berishingiz? Har bitta sponsor o'zining shaxsiy hamkorligida. Buni qanday qilasiz? 10 ta sotib olasiz. O'tirasiz. Tada gaplashasiz. Bugungi olgan bilimlaringizni menimcha bemalol aytib berasiz, temperatur grafik haqida. Stakandan boshlash haqida, xudo xolasa videoni ko'rsangiz bemalol aytib berasiz. Qolganini 10 ta sotib olasiz, berib qo'yasiz, o'qisinda hamkoringiz. To'latingda vaqt vaqti bilan sharh bering. O'qiydi, esiga tushadi olgan bilimlaringiz. Esingizdami? Tak, u buni esladim. Pauza deysizda, sharh berasiz. Yana davom etadi. O'qiydi, yana sharh berasiz. O'qiydi, sharh berasiz. Ana shunday qilib o'tishingiz mumkin. Buni hamma qila oladi. Buni har bir istirishingiz mumkin-da. Kitob bor, tayyor, instruksiya bor, ketma-ketlik bor. Prosta siz vaqt vaqt bilan to'g'ri turib sharh berib tursangiz bo'ldi. Kommentariya berib tursangiz. Albatta, mana shu treningni o'zingiz o'tkazishingiz kerak. Kelishdik-a? Keyin mana bunaqangi katta-katta uspeshni startlarni biz vaqti vaqti bilan o'tkazamiz. Mana meni bu oxirgi treningim. Xudo xolisa bu yog'iga faqat bizning keyingi hamkorlarimiz beradi. Mana bunaqangi treninglarni biz shunaqasini uyushtiramiz. Xudo xolisa men reja qilib qo'yganman. MGU'da bir kunlik qilamiz. O'sha yerda abeti bilan qilibda, o'sha yerda hamkorlar to'planadida ertalabdan kechgacha qilib o'tkazadigan kunlarimizdan bo'ladi. Da, to есть bu yangi hamkorlar uchun qilinadi bu narsalar. No ungacha albatta siz o'zingiz o'tkazib qo'yishingiz kerak. Chunki-za, ishtoba haligi aloqa mustahkam bo'lish uchun, ishtoba hali yangi yangi hamkorsizni sponsor deb tan olish uchun, u sizning gapingizga quloq solib, u sizga nima? Ishonchi kuchayishi uchun, sizga mehri bo'lishi uchun. Chunki-za, shuncha albatta o'zingiz o'tkazishingiz kerak. Ikkinchi qadam. Telefonda taklif, ha? Taklif. Ya'ni u taklifni hamkorning o'zi qiladi, to'g'rimi? Mana bu taklifni siz albatta kuzatib turishingiz kerak, ishtoba u hamkor to'g'ri taklif qilsin. Va adashmasin, xato qilmasdan taklif qilsin. Munozara qilishingiz kerak. Unga kerak bo'lgan speech berishingiz kerak. Esizdami dejurniy fraza? Kim esidi dejurniy frazani? Dejurniy fraza. Esizsiz, вот ko'pchilik bilmaydi, dejurniy fraza bu taklif qilish so'zlari. Tuzib olingan so'zlar. Bu bilasiz, mana qo'shiqchilarni taklifini deb qo'shiq aytishini men o'sha taklif qilishga o'xshataman bizni. Dejurniy frazalarimizga, yoki prezentatsiyalarimiz tekstiga. Savoldek Ozodbek Nazarbekov qanday qilib bunaqa natijaga erishdi. U apartamentda she'rlarni yodlab oldi, da? Minusovkalarga moslatdi, hikoya qilibdi. Qayerga borsa nima qiladi? Konsertga borsa ham, to'yga borsa nima qiladi? Diskini qo'yadi. Printsini qo'ydi. A printsida nima muzika borligini biladi, da? Shu o'sha muzikaga moslab she'rni aytib beradi. Hikoya qiladi. Da? 5-sini qo'ydim qaydi. Ko'rganmisiz aslan? De qaraydi, de qaradi. Sa 5-sini ne qilyapti? Shuni qo'ydi. O'sha muzika qanaqa muzikaligini biladimi? Shu qanaqa qo'shiq aytib beray dedi. Bo'lsa, mana anjonchasini ayting desa, 10-sini qo'yib yuboring dedi. Shu anjoncha. Shu ancha she'rni aytib beradi. Nima demoqchiman? Qayerga bormasin, bitta yoqlab olgan she'rni aytadi. Yo'q, har doim har xil she'r aytadi. Yo'q. Bitta she'r yodlab olgan. Konsertga borsa ham, to'yga borsa ham, katta-katta nima qilib pulini olib ketadi. Shu ishonsang, yodlab ol bitta so'zni, qaytarib ber. Bizni biznes ham xuddi shunday. Taklif qilish, speechni yozib olishingiz kerak. Masalan, katta odamga, tengdoshingizga, abisam sitilikka, vrachga, o'qituvchiga, studentga, qiz bolaga, o'g'il bolaga, hammaga yozib olishingiz kerak. O'zingiz. I har safar telefon qilganda o'sha o'qib berishingiz kerak. Boshda o'qib berasiz, keyin yodlab olasiz. I также prezentatsiyani tekstini yozib olishingiz kerak. Mana prezentatsiyani o'rganishda qanaqa oson yo'li bor. Prezentatsiya o'tayotgan odamni oldiga telefon qo'yib qo'yasiz. Eshitib o'tirasiz-da, keyin diktofonni olib uyga borib, prezentatsiyani tekstini yozasiz. Yodlab olasiz. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas sizga. I doim prezentatsiyada shu tekstni o'qib berasiz. Yodlab olganingizni. Da, to'tiqush, tamam? Qo'shiqchilar to'tiqushda bo'lib, bittasini qaytaraveradi, Da, nima demoqchiman bu bilan sizga? Prosta dejurniy frazalar bor, shu dejurniy frazalarni taklif qilayotgan hamkoringizga o'rgating. Yozib olsin. O'zi spontanni shunchaki o'zini xayoliga kelgan gaplar bilan taklif qilmasin. Odatda bunaqa taklifdan muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Odatda
işte savaşırsa, kalıp şu prezentat savaşan ketip vardı gafada. Telefonda. Takip etken joyda. Doğru mu? Ketti tam. Mahsul hakkında gidiyor manavatları geçişti başlıydı. Marketing, pul hakkında gidiyor geçişti başlıydı. Tamam mı şu? Prezentat tutup olundu. Ana şu üçün, bunge Tayvan tekti. Bu. İyi, üçüncü kadar. Demeyle bizde üçüncü kadar. Prezentasiya va bilet sotish. Bilet sotish. Mana qarang, prezentatsiya o'tib berasiz taklif qilgan odamingizga. I mana bu prezentatsiyani o'zini qonun-qoidalari bor. Hozir bu ertaga mavzuga kelamiz. Mana prezentatsiya mavzusi bo'ladi. Bu haqda gaplashamiz doimiy. I prezentatsiyani o'tib berish o'zining qonun-qoidalari, uning qiz tartiblari bor. Bu tartiblar bilan gaplashamiz. Buni albatta sponsor bilan, hamkor bilan qilinishi shart. 4-chi qadam. Nima edi bizda? Trening. Kompaniya treningi. Da. Lider sertifikat olganlar yaxshi eslaydi. Kompaniya treningi. Ya'ni kompaniya treningi aytgancha esimga tushganda aytib qo'yay, hozir Sabina naqa ro'yxatdan o'tkazib qo'yadi sizni sertifikat uchun. Albatta familiya ismingizni, klub raqamingizni Sabinaga aytib bering, xo'p? Xo'p, kompaniya treningi har yakshanba bizda nima? Lichilar tomonidan bizga trener o'tkazadi. Birinchi rasmiy ta'limot yoki salomatlik sirlari. Undan keyin kofe breakdan keyin trening. Mana bu treningni qoldirishingiz kerak emas. Voy, men aytdim-ku, именно treninglarda biz o'samiz. Bu juda ham muhim. Hali bu haqida gaplashamiz. 5-inchisi rasmiy taqdimot mı? Rasmiy taqdimot yoki salomatlik sirlari, doğru mu? E'tibor berganmiz, salomatlik sirlarini biz boshda rasmiy taqdimot qilamiz, bilasizmi? Maqsad bo'yicha ma'lumot beramiz qisqacha. Do'stlar, mana bu qadam va mana bu 4 va 5 bor-ku. Eng vajli qadam. Men buni sizlarga mana qangi qizil doiraga olib qo'yishingizni ham taklif qilaman. Va birinchisini eng muhim qadamlar. Vot mana bu bizning 10 asosimizdagi bir 7 qadamimizdagi eng muhim qadamlar. Rasmiy taqdimot va trening. Bu bilasiz nima o'xshaydi? Vot rasmiy telefon chetayapsiz. Ertadan kechgacha kechqurun keyin nima qilasiz telefonni? Albatta zaryadga qo'yasiz. Ko'pchilikni kechqurunga ham e'tibor bermaydi, va o'z bilan olib telefonni, hozir olib qo'yganlar. Qayerga borsangiz to'q qilib yurasiz. Nimaga? Chunki zaryad energiya kerak. Doğru mu? Zarar tüyüp kalır. Gel şundaki biz ham kud şunakayınki enerjiye muhtaçımız. Bu enerjiyasız bizni neticemiz bu miydi? Aynen o şey enerjiyanın. Aynen o şey zariyatla biz bana bu kadarları olamız. Bunun için özümüz kısmıyız. Yani bilmeyen halde bunu olamız. No. Eğer o sizgi itibar derseniz treningi gelişten avalge halat izni ve çıkıp etken halat izni itibar verirseniz borku mutlaka boşluğu halata çıkartırız. Bu mana bugundan boshlab e'tibor beringda. Rasmiy ta'limotga borishdan avvalgi holatingizni bir eslab qoling. Ichki ketayotgan holatingizni eslab qoling. Mutlaqo boshqacha holat. Demak, to'liq zaryad bo'lib, haligi zaryadingiz bir hafta ketadi. Shuning uchun har hafta doimiy bo'lib, shahar yakshanba kuni biz bilan bo'lishingiz juda ham muhim. 6-inchisi. Seminar. Seminar bu qachon kimga o'tkaziladi? Bu ta'limotdan keyin yoki rasmiy ta'limotdan keyinda beriladigan mavzu. Savollarga javob berish, shubhalarga javob berish. Bu haqda hali gaplashamiz. Bu bo'yicha bizning 3-chi kuni, xolosa ertadan keyingi treningimizda podrobno gaplashamiz. 7-inchisi nima bizda? Registratsiya. Plus, yana nima? Tabrik. Daraxtga joylashtirish. Daraxtga joylashtirish. Ana keyin tabrik. Qarang, bu mana shu qadamda juda ham ko'p joyda bitta xato ketyapti. Shunaqa hamkorlarni bilaman, o'zini shaxsiy kabinetini ko'rmagan hali. Shunaqa hamkorlarni bilaman. O'zini daxshi shaxsiy kabinetiga o'tursin, daraxtdagi joyini ko'rmagan. Bu bilasiz nimaga olib keladi? U insonda, o'sha hamkorda ishonchni so'nishiga. Sayt bo'lganda nimasiga olaman. Bu daxshi bunaqasi ham bor, bunaqasini endi eshitdim shuni to'g'risi. Sayt bog'ligini endi bularga qarang, bilmasa ekan, tasavvur qiling. Vobshe absurd. Albatta yangi hamkor to'liq sayt bilan tanishgan bo'lishi, o'zini joyini ko'rishi, o'zini kabinetlarini, o'zini ma'lumotlarini ko'rgan bo'lishi kerak.
Shuning uchun registratsiya qilayotgan mahal unga ko'rsating, qara. 4 ta qadam. Bunday qilamiz deb turib uni ko'rsatishingiz kerak registratsiyani. Uni daraxtga joylashtirishni ham ko'rsatishingiz kerak. Mana yangi hamkor bo'ldi, aktiv bo'ldi, pul to'la bo'lgandan keyin. Pul to'langandan keyin ma'lum bir vaqt ketadi, do'stlar. Gohida 5 minutda bo'ladi, gohida yarim kundan keyin bo'ladi. Gohida ertasi kuni bo'ladi, shunaqa vaqtlar bo'ladi-da. Buni qayerdan bilasiz? Shaxsiy kabinetga kirib, vakant demasdan joyini bossangiz, o'z familiyasi chiqadi o'zi. Chiqmadimi, demak hali aktiv bo'lmagan. Chiqdimi? Haligi hamkor ko'rsating, qara, nisa mana joylashtiryapman deb joylashtirib, joyini ko'rsatishingiz kerak. Bu juda ham vaqt. Shunaqa hamkorlar bir kun keldi, gaplashyapti, menga savol bor ekan. Kabinetga kirdim, mumkinmi-dam, mumkin gaplashib o'tiribman. Qayerdan negativ? Hamkor negativ. Shu nima dedi? Gaplardan bilib turibman, shu doveriyasi yo'q kompaniyaga. Keyin savol berdim. Siz kabinetlaringiz bilan joylar tanishdingizmi desam yo'q dedi. Keyin vaqt kering dedim-da, internetni ochdim-da, kirib klub nomeringizni tushsam bilmayman dedi. Sponsoringiz kim dedim, shunaqa dedim. Sponsorini topdim o'zimni kabinetimdan-da, klub nomerini topdim. Ochdimni ko'rsatsam bunday qarab turib, hech chehrasi ochildi-da. Kuldi-da. Ye, bu deb turib, shu boshqacha qabul qilyapti-ganmanmi? Shu akasi tufayli u negativga tushib kerak ekan. Uni o'zi bilmaydi uni. Shu uni ko'rmagan shu tufayli o'zi bilmaydi, lekin o'sha negativ bo'lib ishonchsizlik paydo bo'lgan insonda. Shu shaxsiy kabinetni ko'rib, joyini ko'rgandan keyin meni gaplarimni shunaqa eshityapti. Ungacha nima desam, A desam B deydi. B desam V deb turibdi. Shaxsiy kabinetni ko'rgandan keyin o'ziga kelib, boshqacha gaplashishni boshladi. Nimaga? To'y qilib qo'yasizmi? Vroze melich. Но катта хамат кеге. Чучу буни албатта фаҷасини кўрсатиш керак. Мана 7 қадам. Мана шу 7 қадамни биласизми нега ўхшатаман? Мана бу 7 қадам бизда ҳар ҳафта айланади. Биласизми? Ҳар ҳафта. Каруселга ўхшади. Буни мен доим солиштираман. Вот Маккада Кабани тавоф қилишга солиштирамиз. Жуда муқаддас нарса биз учун. Нимага солиштираман? Ҳозир эн тушунасиз. Mana ko'rgansiz, hammamiz bilamiz, videoda rasmida ko'rganmiz, Kabani atrofida liq to'la odam bilasizmi? Talpa odam eshitganmisiz, ko'rgansizmi? Eshitgan bo'lsangiz agar shu talpaga agar shunday kirib olsangiz, yurishni hojati yo'q, eshitganmisiz? Haligi talpa sizni aylantirib-aylantirib, yetib-yetmadan keyin chiqarib qo'ya qoladi. No, eshitganmisiz, yo'qmi? Nitay bo'q qoqilib yiqilib tushsangiz nima bo'ladi? Tamom, shu tura olmaysiz. Hamma odam tarqalgandan keyin sizni anaqangizni olib, borib, joyga bilasizmi? Shu yerga qo'yib kelishadi. Ko'mishmaydi ham ular. Eshitganmisiz? Bu yerda spesial joy bor, shu yerga qo'yib taqlab kelinglar. Nima demoqchiman? Mana bu talpa, mana bu talpada siz xushyor bo'lib, tikka turishingizni o'zi shu muvaffaqiyatga erishdi. Yana bilasiz, Kabani tavob qilmaslik bu haj safarini to'liq bajarilmaydi, to'g'rimi? Haj qabul qilinmaydi, to'g'rimi? Albatta 7 marta nima qilishingiz kerak? Soat stelkasiga qarshi aylanasiz, bilasizmi? Soat stelkasiga qarshi aylanadi-da. Endi tasavvur qiling, siz nima qilyapsiz? Siz hali talpaga kirdingiz, ikkita kuruq aylandingiz-da, uchinchi kurukda tashqariga chiqib ketdingiz. Siz aytingiz, to'xtab, uchinchi kuruq aylanib olsa, to'rtinchisiga keyin kiraman, men uchinchisi kerak emas deysiz. Normalmi? Bo'ladimi? Men bunga nima solishtiraman? Bir xil so'rovlar bor, birinchi qadamni qiladi, ikkinchi qadam, uchinchi qadamni qiladi-da. To'plam 5 ni qoldiradi-da, 6 ga o'tmoqchi bo'ladi. Da? Ili bir qaysi bir qadamni qoldiradi xolos. Ili birinchisini qilmaydi, ikkinchidan boshlaydi. Tasavvur qiling, birinchi kuruq aylana bo'ldi, ikkinchisiga kirdingiz-da, 6 marta aylanib chiqib ketyapsiz. Normalmi? Normalmi? Qabul bo'lmaydi. I takshi bizning sistemamizda ham xuddi shunday. Siz har bitta qadamni to'liq bajarishingiz shart. No, bu yerda bizda isključenie bor, mana Qo'qondagi viloyatlarda ishlayotgan hamkorlarimiz bor, katori har hafta ham mana bu qadamda nima qatnasha olmaydi. No, hech qisi yo'q. Xudo xolisa biz yaqinda buni ham amalga oshiramiz. No, qolgan qadamlarni to'liq bajarishingiz kerak. Da? Bu mana bir isključenie holat. Ana endi bitta qiziqarli joyi bor. Eshitganmisiz yo'qmi? Ana shu talpaga borib turib olish, yo'lab tursin, odamlar ustiga yotib olsangiz ham sizni aylantirib chiqarib qo'yishadi. Chunki haligi talpa tufayli eshitganmisiz? Da, chunki zichda nima demoqchiman bu bilan, agar siz sistemaga kirib olsangiz, doim xushyor bo'lib, doim nima deydi, включённый holatda yursangiz, albatta natijaga erishasiz. Sistemada bo'lsangiz. Qachon siz o'zingiz nima qilishni bilmaysiz. Qachon taklif qilishni bilmayapsiz. Endi deylik,
prezentatsiya qo'yishni bilmaysiz-da. To'g'ri ishlashni bilmaysiz. Bu siz sistemadasiz doim. Mana bu 7 ta qadamni siz spetsialistlar bilan birga bajaryapsiz. Albatta natijaga erishasiz. Do'lidan bu. Bizning xorimizdan xor. Qoqilib yiqilib tushmaydi. Yiqilib tushsangiz, to'g'risi sistema sizni akkuratni chiqarib qo'yadi. Xuddi o'sha Makkadagi kabi. Tushunyapsiz? I bizda bu narsalar ham bo'lib turadi. Shuning uchun yiqilib ketish, qoqilib tushish bu nimaga o'xshaydi, bilasizmi? Bu sistemaga qarshi ish qilish. Mana bu qadamlarga qarshi ish qilish. Bu qanaqa ishdan? Buni hali biz 10 to'sni muhokama qilganimizda bilib olasiz. Вот. Mana 7 qadam. Sistema. Mana shu sistemada 91 kun temperaturni grafik nazorat qilib, yangi hamkoringizni ushlab tursangiz, so. Kadr tayyorlab bo'lasiz. Endi spokoyna keyingisiga o'tishingiz mumkin. Keyingisini ham shu bilan tayyorlaysiz. I mana shunday qilib, bir 20 ta, bir 30 ta hamkorni tarbiyalab olsangiz, super. Qayin. Spokoyna pensiyaga chiqishingiz bo'ladi. Bu haqda hali yana gaplashamiz. Mana sistema. Endi ikkinchi asosga o'tamiz. Bu nima? Ikkinchi asos bizda nuqtai nazarni o'zgartirish. Buni inglizcha nomi paradigm shift deydi. Вот paradigma degan tushuncha bor. Paradigma bilasizmi nima bu? Nuqtai nazar. Bu sizni olamni tushunishingiz, ya'ni bu olamni qabul qilishingiz, olamni his qilishingiz. Mana bu paradigma. Bu sizni bir oddiy so'z bilan aytganda nuqtai nazar. Bu sizni mentalitetingiz, bu sizni fikrlash doirangiz. Islom, video olyaptimi? Ha, olyapman. Endi qarang, nuqtai nazarni o'zgartirish bizni biznesimizda juda ham muhim qadam. Nuqtai nazarni o'zgartirishimiz kerak bo'lgan nuqtai nazarlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p, lekin 10 ta asosda eng muhim birinchi ikkitasi ko'rsatilgan. Eng muhim. Mana bugungi bizning kunimiz, mana bugun men mana shu kunim. Har biringizni bugungi holatingiz bu sizning kechagi kuningizni fikrlaringizni mahsuli. Kecha siz qanaqa fikrlagandingiz? Kecha siz nima haqda nimani to'g'riligi, nimani noto'g'ri deb tushungandingiz? Kecha siz nima ishlab qilgandingiz? Shuni mahsuli bugunsiz. Tushundingizmi? Qizig'i nimada? Bugun siz qanaqa paradigmalasiz? Ya'ni bugun siz qanaqa qobiliyatingiz bor? Bugun siz nima nuqtai nazar, nima deb tushunyapsiz? Nima ishlab qilyapsiz? Bugungi harakatlaringiz sizni ertangi kuningizni yaratadi. Gap mahsulga ketyapti. Men aniq bilaman, mana bu zalda o'tirgan, v tom числе men ham bugungi kunimiz bizni nima qonoqtirmaydi. Shuning uchun ham biz bu yerda o'tiribmiz. Shuning uchun ham biz bu biznesdamiz, to'g'rimi? Ya'ni biz nima qilmoqchimiz bu hayotda? Bugungi kunga nisbatan erishganlarimizga nisbatan ko'prog'iga erishmoqchimiz. Bu deganiki, biz hozir o'zimizdagi ayrim paradigmalarni nima qilishimiz kerak? O'zgartirishimiz kerak. Ayrim mentalitetlarimizni o'zgartirishimiz kerak. Mana misol tariqasida sizga aytaman, agarda siz avvallari birovdan o'zingizni, haqqingizni, o'zingizni, pulingizni so'rashni bilmagan bo'lsangiz, buni o'rganishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Agar birovga siz birovni oldida nutq so'zlab, gaplashishga qodir bo'lmagan bo'lsangiz, uyalgan, xijolat qilgan bo'lsangiz, bugun bu narsani o'rganishingiz kerak. Ya'ni umuman olganda u yoki bu o'zimizni mentalitetlarimizni nima o'zgartirishimiz kerak, ya'ni nastroy qilishimiz kerak. Bu har xil. Даже o'sha pulga bog'liq. Shunaqa odamlar bor rostdan ham. Bilet sotadi, lekin biletini pulni so'ramaydi. Shunaqa odamlar bor, tushunaman. Agarsa tushunaman, meni o'zim ham shunaqa edim. Bu yoqdan o'tib ko'raman, aylantirib qog'ozlarga o'rabdi. Shuni shu pulni so'rasam-da. Hozir men bilasizmi deyman? Mana bilet. Pulni chiqaring deyman. Jaliga qo'pollik bo'lmasligi uchun chiqib yoningizda pul bormi deyman. Odatda odamlar ha bor, bo'ldi bering. То есть, mana bu o'sha pulni bering. Qani meni pulim, pulimni chiqaring, pulimni ko'rsating. Ey, pulimni ber deya olish bu juda ham muhim. Agar siz elementar shu ishni qila olmasangiz, bilingki sizning pulga bo'lgan munosabatingiz noto'g'ri ekan. Demak, sizga pul kelmaydi. Tushunyapsizmi? Bu mana shunaqa paradigmalar bor. Вроде мелочь, да? Вроде кичкене нәрсе. Но муваффақиятсыз тоқты. Чу дисе буны өзгәртүш керек. Ана шуда қанги нуқтаи назарлар бар. Бүгін сіздер білән біз ошаларның ikkitasi haqida gaplashamiz. Birincisi nuqtai nazar A. Bu ishonch doira. Nima degan bu? Ya'ni har bitta insonning o'zining hayotida ishonch doirasi bor, to'g'rimi? 2 ta 6 tagacha, который
shunaqa odamlar ki, misol deylik, ertaga men tug'ilgan kunim keling desangiz keladigan, to'y qilib o'ting desangiz sirasi o'tadiganda, endi deylik, men bugun kinoteatrga tushdim, shunaqa kino ko'rdim, zo'r kino ekan, borib ko'rgan desangiz, borib sizning aytganingizni qilib nima ko'radigan, shunaqa odamlar bor. Endi deylik, Beverly'ga taklif qilsangiz, bo'ldi shu biznesni sen to'g'ri deb bildingmi? Men ham to'g'ri deb bilaman, men ham yaxshi deb bilaman deb turib, ortingizda nima ergashib keladigan insonlar bor. Har birta insonlarda mana shu insonlar bor. To'g'rimi? Endi lekin an'anaviy hayotimizda bizni shu kungacha bilgan bilimlarimiz, tajribalarimiz shu narsani doim bizga ta'kidlab keladi. Bizni botiniy ongimiz shu narsani ta'kidlab keladiki, an'anaviy hayotda ikkita nuqtai nazar bor. Eslang. Birinchisi, qancha ko'p tanishga ega bo'lsangiz, shuncha muvaffaqiyatga tezroq erishasiz. Va qancha ko'p tovar sotsangiz, shuncha ko'p pul ishlaysiz. To'g'rimi? Mana bu an'anaviy ikkita nuqtai nazardir. Gap shundaki bizni biznesimiz bu noan'anaviy biznes bo'lganligi tufayli mana bu ikkita nuqtai nazarga siz muhtoj emassiz. Ya'ni siz ko'p tanishlarga muhtoj emassiz. Nimaga? Hozir ham to'g'ri keladi. Shunaqa odamlar bor hamkorlarimiz ichida keladi. Hamkor bo'lgandan keyin men anu ayol taklif qilaman. U ayol shunaqa bir mahallani deylik damkomi menga butun mahallasini faktiga qiladi. Men shu odam taklif qilaman, bu sitivik menga butun komandasini, butun kompaniyasini taklif qiladi. Va hokazo hokazo degan nuqtai nazar bilan taklif qilishadi. I aksariyat holatlarda mana shu hamkorlar qisqa vaqt ichida muvaffaqiyatsizlikka uchrashadi. Bu noto'g'ri fikr. Nimaga? Chunki siz bir o'zingiz 100 ta odam, 200 ta odamni taklif qilib olib kelib, ularni birdaniga ularga yordam berib, ularga natijaga olib chiqa olmaysiz. Bu nuqtai nazar sizni qisqa vaqt ichida katta bir muammolarga olib kelishi mumkin. Tushunyapsizmi? Nomi aniq bilaman. Siz bitta bir 6 tadan nari borsa bir 20 ta 30 taga bemalol nima? Kuchingizda. Bemalol ularga yordam bera olasiz. Bemalol ularga bilim bera olasiz, trening bera olasiz. Ularni nima qo'llab-quvvatlay olasiz. Qo'llab-quvvatlash deganda nima nazarda tutyapman? Yangi hamkor keldi. Albatta uni qo'llab-quvvatlash kerak. Albatta uni doim qilayotgan ishini nima qilish kerak? Qanday qilyapti, to'g'ri taklif qilyaptimi, prezentatsiyadan nima qildi, prezentatsiyadan keyin nima ishlar qildi? Nazorat qilishingiz kerak. Noto'g'ri qilsa, mana bir noto'g'ri qilding, buni bunday qilding deb nima qilish kerak? O'rgatib yurish kerak. Tushunyapsizmi? I mana bu sopravождениega bilaman, 20 ta 30 taga siz ulgurasiz. Endi 0 ga 100 ta 200 taga sirasi. Bir vaqt ichida ulguringiz. Bu nima degani? Demak, siz ulgurganingizga ulgurdingiz, ular qoladi. Ulgurmaganingizchi? Yo'q, negativ bo'lib, keyingi negativlar paydo bo'ladi. Shuning uchun oshkor bo'lish kerak emas. Da? Shuning uchun siz o'zingizning ishonch doirasi haqida o'ylashingiz kerak. Mana qarang. Bu juda ham kuchli narsa. Ya'ni ishonch doira bilan ishlash bu bizning biznesimizda eng stabil komandani yarata oladi. Qarang. Mana bizsiz. Har bir insonning o'zini 2tadan 6 tagacha, nari borsadan 10 tagacha nima ishonch doiralari bor. Mana o'sha sizda birinchisi, ikkinchisi, 3, 4, 5, 6. Mana bu sizning ishonch doiralaringiz. Endi qarang. Mana bu deylik Ali. Ali ham o'zini nima? Xuddi sizga o'xshagan ishonch doiralari bor. Agar birinchisi siz bo'lsangiz, ya'ni nechta bor ekan unda? 5. Ну, mash kamida 5 ta. Bor. I takshi qolganlarida ham to'g'rimi? Endi qarang. Mana bu tsepochka ularib ketaveradi. Bilasizmi nimaga? Davom etaveradi. Chunki mana bu kelgan odamni ham o'zini ishonch orasi bor. Ketdi. Va hokazo. Agar hozir chizadigan bo'lsa, menga kurgushka yetmaydi. Va doskaga ham joy yetmaydi. Rangga ham yetmaydi ajratib qo'yish uchun. Tasavvur qilasizmi, qanaqa darajada bizning imkoniyatlarimiz keng. O'shaning uchun biz kimni o'ylashimiz kerak? Mana shu insonlar bilan ishlashni o'ylashimiz kerak. Mana shu insonlarni abuchat qilib, mana shu insonlarni hamkor qilib, bu insonlarni biznesga olib kelib, ularga yordam berishni o'rganishimiz kerak. Nimaga? Chunki bizni o'ng va chap tomonimizdagi hamkorlar biz bilan deyarli barobar natijaga, daromadga erishadigan insonlar. Tushunyapsizmi? Shuning uchun shu insonlarni yaqinlarimiz bo'lgani ma'qul. No berdi isključenie bor. Isključenie istisno bor. Taklif treningimizda hali bu haqda gaplashamiz. Ya'ni biz birdaniga ishonch doiralari emas. Avval nima qilamiz? Qizil ro'yxat. Esingizdami? Hali gaplashamiz bu haqda. Bu haqda qaytadan o'tib beraman.
Qizil ro'yxatni taklif qilamiz. Bu kim? Xarsho. Demak, ishonchlarni bilib oldik, ha? Mana kim bilan yashashimiz kerak. Mana bu nuqtai nazar A. Bunga oid menda juda ham ko'p misollar bor. Hali men nuqtai nazarga oid ajrim bitta rolikim chiqaraman. Avvalgi safar trening o'tganimda yozganman, juda chiroyli misollar keltirganman. Buni videorolikda albatta ko'rsataman sizga. Kelishdik, uni ham yozib olasiz. Demak, ikkita videorolik tavsiya qilib, taklif qildim sizga. Birinchisi nuqtai nazar, stakanni bo'shatish, ikkinchisi nuqtai nazar bo'yicha. Xo'p, o'sha mavzuni shunda ko'rib olasiz. Endi nuqtai nazar B nima? Nuqtai nazar B bu o'zingni unut. Ajoyib, g'alati aytaman, o'zingni unut. O'zingni unut. Demak, qarang. Boya men aytdim-ku, an'anaviy biznesda qancha ko'p tanishingiz bo'lsa, shuncha ko'p tezroq natijaga erishasiz, qancha ko'p tovar sotsangiz, shuncha ko'p natijaga erishasiz. Biz biznesimizda bunga muhtoj emassiz. Nima uchun? Qarang. Birinchidan, sizga ko'p tanish kerak emas, bir bilib oling. Da? Chunki mana bu kichkinagina krugimizning o'zi bizga nima? Katta bozorni beradi. Juda katta bozor. Kimini mana shu krug sizga butun dunyoni beradi. Nimaga bilasizmi? Chunki sizning bitta do'stingiz bor. Misol qilamiz. Ali. Ali deylik, o'tgan yili Moskvaga borib keldi. O'tgan yili. Moskvaga borib, nima ishlab yoki ta mehmon bo'lib kelgan. U yerda bir Ivan degan bor bilan tanishib keldi. Da, ili deylik, Masha degan qiz bilan tanishdi, misol shunda. I ma'lum bir vaqt keldi. Ali o'sha Ivanni yoki Mashani taklif qildi biznesga. I qizig'i nimada? Moskvadagi o'sha Masha yoki o'sha Ivanni Yevropada, deylik, Angliyada Jon degan tanishi bor. Da? Shunaqa vaqt keladi, haligi Masha Jongacha yetib keladi. Shunaqa vaqt keladi, haligi Jonni Amerikada, bilmayman, Braziliyada bitta Olivares degan tanishi bor. Da? Shunaqa kun keladi, bir kun Olivares sizning komandangizga hamkor bo'ladi. I qizig'i nimada, haligi Olivaresni, da? Bitta, bilmayman, Jin Junsan degan deylik Koreya tanishi bor. Oy, haligi Olivares Junsanni propiska qiladi. Da? Shunaqa kun keladi, haligi Junsanni biron bir vaqtlar Dubayda tanishib qolgan bitta Ahmad degan tanish bor Arabistonda. Ikkita Ahmad bilan ketdi. I qarab turibsizki, ma'lum bir vaqtdan keyin sizning komandangiz butun dunyo bo'yicha o'rmana beradi. Nima degani bu? Mana bu o'sha ishonch doira. Tushunyapsizmi? Bu juda kuchli narsa. Bu juda ham kuchli narsa. Men sizga hozir dunyo miqyosida keltirdim. Undan avval bu shaharni o'zida yuz beradi. Yoki mahallada yuz beradi. Keyin shahar, keyin tuman, keyin viloyatlar, keyin respublikaga o'tadi-da. Keyin boshqa davlatlar. I butun dunyoga o'rmanib ketadi bu narsa. Bu juda kuchli narsa. Siz ko'proq shu vaqtda o'ylashingiz kerak. Siz ko'p tanishga muhtoj emassiz. Siz kichkinagina ro'yxatingiz bo'lsa ham, siz bu biznesda bemalol muvaffaqiyat kelishingiz mumkin. Hech ham o'ylamang, men Toshkentga kelib yashayapman, men o'zim asli samarqandlikman yoki xorazmlikman. Men bu yerda tanishim kam. Hech yo'q, ana shu kam tanish bilan siz katta natijaga erishishingiz mumkin. Men o'zim eslayman, men Almataga borib ishlaganimda hech kimim yo'q edi menda. Hech kim, men xalodni kontakt qilishga majbur edim. Men internetga kirib, Facebook, Odnoklassniki agentdan VKontaktdan boshim chiqmasdi. Bu yestesini tanish orttirish uchun kimga ko'proq zapros yuborasiz? Qizlarga. Bolalarga yuborsangiz endi g'alati tushunadi-da. Boshqa qizlarga borishi mumkin. Shuncha qizlarga majburda. Bu yestesini qizlardan uchirgandan keyin, uchrashishga chiqqandan keyin qizlarda birinchi foyda bo'lgan fikr nima bo'ladi? Ya'ni yoqitman deb o'ylaydi. Da? Nash men bilan aloqa qilmoqchi. Endi tasavvur qiling, uchrashuv paytida yo'q. Menga sen bilan aloqamas, men sen bilan hamkorlik qilmoqchiman deb unga tushuntirishni aytingda. Uni yordamida esimda bor bittagina Dinara degan qiz bilan men 400 ta komanda qurganman. Almatada. Bittagina qiz bilan. Bitta uni pastga qilib, uni keyin bilasizmi, g'altagini ipini uchun topolsangiz bo'ldi. Ketaveradi keyin. Tushunyapsizmi? I butun g'altakni o'zingiz ko'rib olasiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun no, bu yerda muhimi shundaki, siz qanaqa g'altakni uchun topdingiz. Shunisi muhim. No, siz to'xtashingiz kerak emas, bular g'altakni uchun ko'proq qidirishingiz kerak. Bu bir kun shunaqa kun keladi, siz katta trosni topib olasiz g'altakni. Da? I haligi trosni o'zingiz ko'rib olasiz. Shuning uchun men nima demoqchiman, kecha ham treningimda aytdim. Ko'p ishlash shart emas. Kerakli ishni qilish kerak.
kereyli joyda kereyli vaqtni bo'lib ishni bajarish kerak. Nima tushundingiz-a buni? Endi o'zingizni unutdingmi? Как только siz hech bo'lmasa bitta hamkor o'zingizga hamkor qilishingizmi? Deylik o'sha Ali misol uchun bo'ldi siz o'zingizni unutishingiz kerak. Faras qiling siz bu biznesda yo'qsiz. G'alati. Nima degani bu? Qarang. Deylik Ali'dan va'da sizda bor. Hamkoringiz. Mana shu kundan boshlab siz ularni rivoji haqida, ularni natijasi haqida o'ylashingiz kerak. Ularni kvalifikatsiyasi haqida o'ylashingiz kerak. Nima degani? Qarang. Bu sizga nima beradi? Sizga hozir bitta misol keltiraman. Meni doim sevimli misolim bu. Qarang. Farastan siz o'zingiz haqingizda o'ylayapsiz. Ikkinchi nuqtai nazarga amal qilmayapsiz. O'zingizni unut nuqtai nazarga amal qilmayapsiz. Mana siz. Shunaqa siz bor. Bu ikinci, bu birincisi, ikinci variantı bu nuqtai nazarını o'zgartirgani. Yani o'zini unutgan. Qarang, birinci siz, davayca bunu siz demeylik de, davayca bunu Ali deylik, bunu Bali deylik. Yaxshi o'shuni tushunishim. Ali va Bali. Ali o'zini unutmagan, Bali o'zini unutgan. Ali doim o'zi haqida o'ylaydi. Misol uchun, mana hozir kanalga borish uchun nima qilish kerak? Kumush bo'lish kerak, ha? Malazi ham qo'lga kiritish bilan, to'g'rimi? Parasprez Malaziyaga bormoqchisiz, karnavalga bormoqchisiz-da, nima qilishim kerak, kumush bo'lishim kerak, keyin kumush bo'ling. Oldiga maqsad qo'ydingiz. Gap shundaki, maqsad qo'yilsa, albatta erishiladi. Unga qarab harakat qilsa, albatta erishiladi. Bu sinab ko'rilgan. Maqsad qo'yilgan maqsadlarni erishish xususiyati bor-da shunaqa. Ajoyib xususiyati bor, chunki bunga ko'proq ishonishingiz kerak. Endi qarang, yillik-yillik qildingiz. So, erishdingiz. Sevgi bo'ldingiz. Karavalga tushdingiz. Malaziyaga bordingiz. No. Nima oldingiz? Davayce nima oldingiz? Bilamiz. Demak, karnaval bor. Malaziya bor. Oyiga 350 dollar daromad bor. Yana nima kelishdingiz? Qoniqish paydo bo'ldi. Demak, qoniqish bor. Demak, qanday? Baxtlisiz, xursandsiz. Vau. Natijaga erishdim. Yana nima bor? Bu plüslerle sanat çıkartmanda. Yani ne olur? Tecrübe var. Okey. Tecrübe. Bilim var yine. Ruh. Komanda. Komanda var. 52-52 komanda da. Priznanya var. Bunu yazdım. Ne olur? Davayız komanda ne yazıp koyamaz. Komanda. Bilim tecrübe et alan. O yesesini. Yana mı? Çarçoğun var. Doğru. Bu işler de olmaz. Bu işler de olmaz. Daha hiç azıp bayanmış. Çarçoğun var. Yana mı? Maksat var. Maksat ki yarışıldı. Kona kış payda buldu. Eyfariye var. Rahmetçeli. Eyfariye. Da bu işe. Kona kış da uşa. Da bu işe. Demek. Kursansız. Bana ne var? Yine karayın. Yine varını oynayınız karayın. Varı uzun unutken. O aytmadı, men Malaziyaga borishim kerak, men karnavalga borishim kerak demadi, u aytdiki to'xta dedi. Menda dedi, Dilshod bilan dedi, Bahrom bor, o'ng va chap tomon. Men ularni Malaziyaga borishim kerak, men ularni karnavalga borishim kerak dedi. Odatda vaqt qo'yilgan maqsadlar nima qiladi? Amalga oshadi. Amalga oshadi. Amalga oshdi. Dilshod deylik kelik bo'ldi, Bahrom deylik kelik bo'ldi. Давайте енді пресан сұрап шығамыз. Давайте, давайте. Так, бірінші нәрсе еді? Карнавалға неше кісі барды? 3 кісі. Сіз плюс 2 кісі барды. Общий 3 кісі барды. Дұры ма? Бәрі 1 кісі барды, дұры ма? Хош, Малайзияға неше кісі барды? 3 кісі. 3 кісі барды. Хоп, дарамат неше бұл? 50-50. 100, бұл біле? 101 707 707 dolar. Agar ozgina harakat qilib 19 tani qo'shib qo'ysangiz nima bo'ladi? Zolota bo'ladi. Plus yana zolota. Bu nima bu sizda? Plus 8000 dolar. To'g'rimi? Zolota bo'lyapsiz. 19 ta nima u? 101 ta qilgandan keyin biz qilib chiqarsangiz yetib keladi. To'g'rimi? Dashi qoniqish. Qoniqish. Qoniqish plus 2 mi? Ravno 3 mi? 3 kishida qoniqish paydo bo'ldimi? Efaiya 3 kishida motivatsiyami?
Udalatarayın bo'lyapti. Dalshi. Komanda. 3 barobar. Komanda. 3 barobarga ko'p. X3 deymiz. Priznanie. Priznanie. Ancha yuqorimi? Chem kumush bo'lgandan zolta bo'lgan qanaqa? Ha? Chem bo'lib 3 kishi. Yana ikkitasi kumush, i o'ziz zolta. Tasavvur qiling. Ancha yuqori priznaniyami? Namoga vyshe priznaniye. Charchoqchi, komandachi. Mana bu charchoq eng kayfovi charchoq. Otasizda mazza qilib davolasiz. To'g'rimi? Charchoq. Da. Tushunyapsizmi? Mana komandachi, komanda. Komanda qancha bo'ldi? Plus a, buni yozdik o'sha. 3 martaga ko'paydi. Ya'ni o'zini unutish nimaga olib kelishini ko'ryapsizmi? Plus lider bu. Liderlar do'stlar. Bizga tovaravroz beruvchi insonlar. Liderlardan biz olamiz daromadlarni. Demak, bu yerda liderlar soni ko'proq. Liderlar plus x3. 3 martaga ko'paydi. Mana nima beradi sizga. Endi o'zini unutish prinsipi qanday ishlaydi? Men sizga buni hozir tushuntiraman. Ya'ni o'zini unutish deganda birinchi o'rinda boyaga aytganimdek, o'zini hamkorlarining natijasini o'ylash. Ikkinchisi o'sha buyog'i moralli va fiziki tomonlari, ya'ni qanday? Deylik sizni boshingiz og'riyapti. Deylik sizni kayfiyatingiz yo'q. Nosiz o'yiz unutgansiz. Siz komandangiz o'ylayapsiz. Bu deylik plus qolmadi, da? Nosiz o'yiz unutgansiz. I plus yo'qligi ham sizga misha xalaqit qilmaydi, siz komandangizni o'ylab, ularga prezentatsiya va trening haqida o'ylayapsiz. Ya'ni bu bilasiz nima o'xshaydi? Oiladagi rishtalarga o'xshaydi. Ona uyga charchab keldi. Charchab kelgan bu tamom uju qolagis kelyapti. No uyda bolalar qorni och. Borib uxlaydimi ona? Yo'q. Meningki ovqat qilib, yedirib, uxlaydim. To'g'rimi? Endi deylik, bosh og'riyapti bechora onamida. Kasal bechora. Bola qorni och, ovqatlanmagan. Ya men boshim og'riyapti, bor. Tayyorlab oldingmi? Yo'q. Akkuratda turib, ovqat qilib, yedirib, keyin yana joyiga o'tir. To'g'rimi? Endi gap ustun puli yo'q. Pulim yo'q deb qarab o'tadi bolalarga? Yo'q. Tog'a talqon qiladi, topadi, natijaga erishib, ma qorin to'yg'izadi, to'g'rimi? Bu nimaga shunday? Nimaga? Chunki bu ko'rinishda, oilada erishda, ota-onaning tipi mehri. Bilasizmi, bizga bu biznesda muvaffaqiyatga erishishimiz uchun ana shunaqangi mehr juda ham kerak. Faqat bu mehrni biz hamkorlarimizga berishimiz kerak. O'sha hamkorlarni xuddi o'zimizni o'sha bolalarimizni yaxshi ko'rgandek, ota-onaning rolini bajarishimiz kerak. Ular kvalifikatsiyaga chiqadi-ku. Bu qachon ham kumush bo'ladi-ku. Sekin qo'ldan olasiz-da. Пожалуйста, endi bor. Keyingisiga o'tasiz. Da? Juda katta bo'ldi-da o'sha. Siz o'zini aytdingiz. Siz o'zi chiqa olasiz, aka-ku. Uchastka olib chiqa olish kerak, katta bo'ldi-ku. Unga olishim. Xuddi shundaydi. Kvalifikatsiyaga chiqardingiz, siz unga farasini uchastka berdingiz, ta buyoq berdingiz, chiqa olasiz. Keyingisiga o'tasiz. Ana shunday qilib bir 10 ta farzand chiqarib qo'ysangiz bu biznesdan. Pensiya tayyor. Mana sizga buni men bilasiz eng minimal etapda ko'rsataman. Bu davayti 10 kun. Bu farastning 10 kun vaqt ketdi, g'alabalar valini hamkor qilishingizga. Yuana obuchenie qilishingizga, ishlashingizga. Yana 10 kun vaqt ketdi. Ariyam variyam o'ziga ikkitadan taklif qildi-da. Ha? Kostadı, biznes trening verdi, speşistler. 30. gün bular ham keldi. Alıbdan vali yordam berdik, hamkorga shu bilan obuchat qilib, nima? O'stirish uchun. 40. gün 4-ta, 2-tan taklif qildimi? 8-ga 8-mi? 50. gün nechta? 16-ga 16. 60. gün, qarang, uch ikkinchi oy kelyapti. 32-ga 32. Qarayiz, mana shu joyda ikkinchi oyning o'zidagi natijamizni hisoblab olaylik. 32 16 ni qo'shing. 48. 48 8 qo'shamiz. 56. To'g'ri qo'shdik. 60, 62, 63. Ushbu mana shu joyda sizda 63 ta hamkoringiz bor. Aha, hisoblab qo'yishdan o'sha. 63 ni ko'paytiramiz 7 ga, ushbu qarang ikkinchi oyning natijangizni. Endi 70-chi kunga keling. 64 ga 64. 80-chi kunga keling. 128 ga 128. Endi tasavvur qiling, 12-chi oyga kelib nima bo'lishini. 12-chi oy. Tasavvur qiling, hisoblang, uyga boringda shuni. 12-chi oygacha hisoblab qo'ying.
İkaman dedi sana. İtasavvur kılın, her tıpta her karıyız özünü unutken halde işleyipti. Elbette bana bana canı ağlasın. Özünü unutup işleyipken komanda bu neticede elbette ile yetişendir. Yani sizce özünü unutuşunuzu hazır, tıkış mümkünde komanda yok payıda sizce bir zor tamamen ayıtılan. Şurada yani takoyu bilirsin mi? Bu psikolojik tamamen yutuğuysunu prezentasiyada, seminar, kuzatuğu payıda psikolojik üstünlüğü gizge imkan yaratadı. Değil mi bu? Bilesin mi? Farastayı siz o yüzü unutma gelsinizdi. İyi siz prezentasyon edemsiniz. Tasavvur kılın, sizge bu elikle bu ilişkiye bir teyitini yaptı da iyi siz öyle yapsınız. Bu nasıl psikolojik adı? Yoktu. Şu yoktu. Bak psikolojik olsalardı aslında bugün kümüş bolardı de yapsınız da. Bütün bana şu kriz bilen yoktu hangi prezentasyon veriyorsunuz. Tasavvur kılın. De? И вроде чётки, вроде хохши зор, да, но брасыны сіз озізда эгоизм энергетикасын таркатыясыз. И бу энергетиканы хама оздан хыс кылады. Йоқтан брасыны ойлады, козарызге қарап тұрады, тамақ паразит. Менам күші мақшым сан дейді. Не, паписка бол имя дейді. Біліп тұрыпты, что мақсат үнге керек. Біліп тұрыпты, что мақсат зор, нәтиже берерке. Именно шу үшінім хамкор бол бейтті. Ha, ben de ha, ben patpiske basam ama mazgı var mı sende dedi. Şunu yapsın mı? Ha, mazgı patpiske basam, ben şimdi benimden 7 dolardan 6 olarken sana, 42 dolar olarken ha, dedi. Şunu yapsın mı? Kanaka, bunu kızığı, o oylamaydı. Yoktu ona bu hakta oylamaydı. Bunu patsasın aynı, batın yoğun mu oylaydı? Kızığı şundaki batın yoğun, bizde en katta, ne dedi, hayatımızda rol oynayan kısım. Botir İran şu rolde oynaydı. Yok, yok, tam özü bilmeydi demek ki yok dedik yani. O hangi ders analiz kimi yaptı? İşte özü göz atadı, çıkarttı atadı. Şöyle bir mahsup neye gerek? Şöyle bizim ziyakşımda iyi oldu da bu. Şuna kadar boladı. Seriyoruz da. Şuna kadar adamın eşit gel bana. Dersi şuna kadar sohbetler bugün. Oturup biz iki madde uçuraşı uçuştuk ama takızla Kazakistan'da. Üçüncü şaşırken ustaz aldı yapıp geldi. Yani bu payet, en de bahşetken payetimizi de. Yaklaşık zor sıfat böyle yaptı, zor kayfiyat. Kim Nikolay Kaşar etti, ben düşünmedim dedi. Biz böyle yok, biz de lan yaklaşık dedi. Bu bolsa, bu bolsa, pozitif bolsa, hoş bolsa. Ne kadar siz, ne kadar hamkor vardı dese. Yine ben bir talço geçim etkendi. Hamkor bol edip ayçiş etme etkendi dedi. Hamkor bol edip, şöyle bana pul dedi. Şunu yapsın, dolayısıyla işte bir talço geçim etken bol etti. Yani şu talçot buluşu mümkün, şu sizin haliki egeizm energetikiniz. Şu neyse. Şimdi karayın, yok, yok, tuhan gibi, ben prezentasyon koyup, ben öyle yapmam. Hazır yok, tuhan parz patiske bulsalar, ben kanalda uçuyorum bayağı. Mümkün insanın lider kılamayın, bunu bayağı da mazik yok olamam diye yapmam da. Şu bak energetik yapan prezentasyon diye yapmam. İyi, ben yaman yapışı mümkün, malumatlarına çala verişi mümkün, da tuğluk bir maske mümkün. No, bana bu energetik tasar kıladı Ben hamkor bo'laman. Tushunyapsizmi? I o'zi chiqadi ko'chaga. Nimaga o'zi hamkor bo'ladi? Degan fikr keldi. Seriyozmi? Shunaqa narsalar bo'ladi. Menga kelib bu odamlar bu gaplarni aytishgan. Tushunyapsizmi? I menga eng yoqadigan tomon men har doim harakat qilaman o'sha odamni o'ylab prezentatsiya o'tishga deb. Ko'pincha men aytaman, prezentatsiya beraman o'tayotganimda siz nima his qildingiz desam, endi sizlar bilan birga bo'lgim keldi. Sizler davalarınızda bugün ki, bunu koyarsın bu pozitif energetika da bu. Egoizm energetika zaman. Ben bildim, kızıl kalayım. Ben hiç sana düşünmedim dedi. Ben bildim, daha masal yakışıyken. Dedi ki, ben karakat kurallaşımı düşünmedim. Ne ki, ben bildim, ben bir yerde bozum, hatta ki erişemem. Kendi erişim ben bilmedim. No, düşündüm dedi. Şunu yapsın. Bu ne var? O şey batın yanı rolü. Yani siz o sizinle unutuşuyuz da, bana bu sizde psikolojik üstünlüğü gizli yok ki. İttakçı, Delik kimdir sizi yomonlik qilyapti? Bo'ladi ku hayotda odamlar g'arazlik qiladi-da. Agarda siz unga naprot unga qarshi tursangiz, siz haligi uni yomonligini battar kuchaytirasiz. Agarda siz unga men sizni yaxshi ko'raman deb ichingizda o'ziga aytmasdan kulib, munosabat qilsangiz borki, haligi inson o'zi avtomatik tarzda o'zgaradi. O'zgaradi-da, i sizga kelinma yomonlikni o'ylamang. Sekin-sekin yaxshilikni o'ylang. Bu mana bu energetika. Bu haqda hali
trenerimiz bor, real trenerimiz bor. Hali ko'p o'tamiz bu haqda. Hali olamiz bunaqa bo'lmaydi. Bo'lishamiz. Tushundingiz-a? Qanaqa psixologik ustunligingiz bo'ladi, agarda o'zingizni unutsangiz. I buni komandangiz ham his qiladi. O'shanda sizni sizga nisbatan komandangizda hurmat, faxr degan narsa paydo bo'ladi. Sizga bo'lgan ishonch, xuddi sizni bilasizmi? O'ziga qak kubir sifatida oladi. Mana qanday erishda borish. Bu xuddi biz nimaga odamlarimizni yaxshi ko'ramiz? Chunki ular bizga xuddi shu da energetikani bergani uchun, xuddi shu mehrni bergani uchun biz odamlarimizni yaxshi ko'ramiz. Tushunyapsizmi? I bizda ham xuddi shu narsa paydo bo'lishi kerak. Men nimaga bu biznesni sevaman? Aynan shu sababga ko'ra. Ya'ni bu yagona biznes. Qayerda siz o'zingizni emas, siz ko'proq birovlarni o'ylagan holda ko'proq natijaga erishasiz. Chunki an'anaviy hayotda unday emas-da. An'anaviy hayotda deylik magaziningiz bor, misol uchun, yoningizda kimdir magazin otsa, siz nabora nima qilasiz? Unga o'rgatmaysiz, sirlaringizni aytmaysiz, to'g'rimi? Undan yaxshilasiz nabora, to'g'rimi? Shuto biz sizni raqobatingiz kuchayib ketmasligi uchun unda ustun. Bizni biznesda nabora hammasi teskari. To'g'ri, noan'anaviy o'ng va chap tomoningizdagi insonlarni muvaffaqiyatga olib chiqa turib, ularni baxtli qila turib, ularni bu hayotda muvaffaqiyatga erishtirib, o'zingiz bir necha barobar ko'proq natijaga erishasiz. Ajoyib biznesmi? Davayte bitta qarsak chop qo'yamiz. Rahmat. Mana bu ikkinchi asosida nuqtai nazarni o'zgartirish. Uchinchi asos bizda bu orzu va maqsad. Da. Orzu, maqsad va ularning bizni hayotimizdagi roli. Do'stlar, meni 20 minut vaqtim qoldi. Shuning uchun men buni qisqa qilaman. Bugun sizlarga 3-chi videoni beraman. Avvalgi treningimda men orzu maqsad haqida ham rolik videoga yozib olganmiz. Uni ham Xudo xolasa fayl qilamanda, sizlarga 3-chi uyga vazifa bo'ladi, ha? Birinchisi demak, biz nima edi? Stakanni bo'shatish, ikkinchisi nuqtai nazarni o'zgartirish bo'yicha, uchinchisi orzu maqsad bo'yicha video rolik bo'ladi, buni albatta ko'ramiz. Orzu maqsad bilasizmi? Bizning biznesimizda bu eng katta mana shu asos. Bu asos ichida eng katta asos hisoblanadi. Boya kalitni chizib-ku, tishlarida bu eng katta tishlardan biri. Gap shundaki, agarda sizda orzu maqsad bo'lmasa, bu biznesda sizda harakatlaringizning hammasi nolga teng. Ya'ni bu nimaga o'xshaydi? Bilasiz, orzularimiz bu bizning katta chandligimiz. Kak bizni boshlig'imiz. Mana qarang, insonni har doim motivatsiya harakatlantirgan. Har doim. Har doim. Mana hozir siz qorningiz to'q bo'lsa, biroq sizga ovqat bersa, yegis keladimi? To'q. Agar suv ichgisi kelmasa, biroq oldingizga suv qo'yib qo'ysa, ichgisi keladimi? Yo'q, ichmaysiz. Qachon ichasiz? Qachonki chanqasangiz. Qachonki siz yugursangiz, harakat qilsangiz, terlasangiz, qizib ketsangiz, ichasiz. Qoringiz qochsa, ovqat yeysiz. Bu nima? Motivatsiya. Endi boshqa misollar keltiraman. Qarasangiz, siz davlat ishida ishlaysizmi? Lekin biror mukofotda ishlaysiz, tashkilotda ishlaysiz, misol uchun-da. Panaymi, aqlab kel. Agar siz ertalabdan 2 soat 9 dan deb 6 gacha ishda bo'lishingiz kerak bo'lsa, bormasangiz, sizga nima bo'ladi? Birinchi o'rinda xarsay yo'q qilinadi, to'g'rimi? Ikkinchi o'rinda oyligingizdan kesiladi, to'g'rimi? Uchinchisi ishdan haydaladi. Shuning uchun ham siz nima qilasiz? Qoldirmaslikka, vaqtida borib va vaqtida kelishga nima? Harakat qilasiz. Mana buni nomini motivatsiya deydi. Tushundingizmi? Biz motiv bor, sabab bor sizda. Shu siz soat 9 da borib, 6 gacha o'tirib, ishingizni qilib o'tirish kerak. Mana bu sizni harakatlantiradi. Ikkin, buni foni nima? Buni fonida oyligingiz bor. Siz xayrsan e'lon qilishni xohlamaysiz, nimaga? Oyligingizni kesishi mumkin-da. Siz ishdan foydalanishni xohlamaysiz, chunki nimaga? Oyliksiz qolishingiz mumkin. Mana bu asosiy motivatsiyangiz nimasi? Negizi. Nima asosiy sababi? Nima nima motivatsiyani paydo bo'lishiga? Gap shundaki, bu biznesda sizda unaqa motivatsiya yo'q. Tushunyapsizmi? Beverly sizni, "Bor, sen taklif qilmayapsan" demaydi. Beverly sizga, "Sen yaxshi hamkor emassan, sen treningga kelmayapsan" demaydi. Boshliq yo'q Beverly sizga. Tushunyapsizmi? No Beverly sizga nima deydi bilasizmi? Avgust, yopishsin. Sentyabr o'tdi. Sizda bugun bu oyda sentyabr uchun bonus yo'q deydi. Va
Допустим, сентябрь, октябрь амотты, октябрь учу, сізді бонус йоу. Тадбырлар болы япты, сізді ісмізді айшмейді. Немеге? Чүнке сізге берілген значок йоу. Значоклар башқанекі. Кімдекі? Харакат қиянекі. То есть, мәне сізге қанаққа жауап берады. Яне, бәверлі сізге нәтиже білен жауап берады. Түшінерсін? Шуның үшін бүйірді сізді мотив керек. Біздің қайылықта, йо, негатив мотивация қаракатландырады. Йо, позитив мотивация қаракатландырады. Түшінерсін? Енді рас бәверлі негатив мотивация йоу ойкен. Үнді немәдан фаданыш керек? Позитив мотивациядан фаданышымыз керек. Negatif motivatsiyaga biznesmenlarga bitta oyat. Qarasman, siz kredit oldingizda, kafe yoki magazin ochdingiz. Kechqurun soat, tapishim kafe ochdingiz misol uchun. Kechqurun soat 12 bo'ldi, kafeingizni yopyapsiz, eshigini. Ha? Yo, qarayapsiz, bir 10 ta, 20 ta sizni kafeingiz tomonga qarab kelyapti. Endi qarsa, keyin yana ochasiz. Agar shu kelgan odamlardan biri, "Kafeingizni yopyapti deb o'ylagandik." desa, "Yo'q, eshik teshirib ko'ryapman, yaxshi ochilarmi, yaxshi yopilyaptimi?" deb. O'sha nima qilasiz? Kelar, sizga yoqatib beraman, to'g'rimi? Nimaga? Chunki sizdan nima kutyapti? Kredit, daromad, uni orasida kredit kutyapti. Kreditni yopishingiz kerak. Agar kreditni yopmasangiz, kafeingizni nima? Olib qo'yishi mumkin. Mana bu nima? Negativ motivatsiya. Tadbirkorlarga oid-da endi bu. A, bizda biznesda unaqa negativ motivatsiya yo'q. Tushunyapsizmi? Hech kim sizni haydamaydi. Hech kim sizni maqsad sen ishlamayapsan deb maqsad olib qo'ymaydi. Da? Shuncha sizda pozitiv motivatsiya kerak. Bu nima? Bu orzu. Bu maqsad. Sizga men hozir formulasini ko'rsatdim. Aslida sizga orzu kerak, maqsad kerak deb ko'p gapirishim mumkin edi. Men sizga asl sababini buni aytdim. Agar orzu maqsadingiz bo'lmasa, sizni bu biznesda muvaffaqiyatingizni o'ylating. Endi men o'zim haqimda qisqacha gapirib bermoqchiman. Mana men hammamiz singari meni ham tarmoqli marketing, ya'ni tarmoqli biznesga olib kelgan sabablar bor. Bilaman, hammamizda bunaqa sabablar bor. Hammamizda. Men o'zim sabablarim aytib beradigan bo'lsam, to'g'risini aytsam, men pulsizlikdan charchadim. Charchaganimdan, pulsizlikdan. Doim, har doim pul ma'noda uch-uch bo'lishdan charchadim. Yaqinlarimga sovg'a berayotgan, olayotgan paytimda bitta narsani ko'raman, yoqadi shu sovg'ani berishda. No, cho'ntagimga qaraymanda, bunisini olaman. Ana shu narsadan chegaralashdan o'zimni charchadim. Men charchadim, har doim o'zimni, yo'q, buni keyin buni keyin, bu hozir menga imkonim yo'q deyishdan charchadim. Men xohladim dunyo kelishni, men xohladim ota-onamni kerakli vaqtda xohlagan joyga jo'nata olishimni, men xohladim farzandlarimga xohlagan narsamni olib bera olishni, yaqinlarimga xohlagan narsamni sovg'a qilishni, doim o'zimni xohlagan narsamni yeb ichib kiyishni, mana bu menda xohish paydo bo'ldi. Mana bu sabablar edi, bu orzu emas. Nimaga bu haqida sizga aytyapman? Chunki meni oldin meni zabluzhenyam meni yanglishganim shuningki bu meni orzuyim deb o'ylagan ekanman. Shuning uchun bugun sizga yana bitta uyga vazifa Beverly'ga sizni nima olib keldi? Qanaqa sabablar olib keldi? Bugun albatta bugun yozishingiz kerak. Bugun sizga bu uyga vazifa albatta bugun o'tirib bir choy damlaysizmi bilmayman yoki bir kompotni olib qo'yib olasizmi bilmayman yoki bir kofe damlaysizmi-da o'tirib o'zingiz haqingizda o'ylang, o'zingiz ustida ishlang. Nima uchun siz Beverly'ga xabar bo'ldingiz? Mana bu meni sabablarim. Endi men yaramda sabablarimdan birini aytaman. To'g'risi men bu hayotda ko'prog'iga loyiqman deb bilardim. Hozir men bor narsamda bu men uchun emas, men ko'prog'iga loyiqman va men bu uchun nimadir qilishim kerak degan menda fikr bo'ladi. Bitta kulgili meni fikrim bo'lgan, doim o'zim kulaman, shuni yasasam. 16 yoshligimda juda xayolparast bola edim-da, esimda bor. Ayniqsa biron bir joyga safarga chiqsam, shu xayolga ketardim, uxlamasdim yo'lda. Qayerlardadir men qirol, podshoh, supermen bo'lib yurardim, badavlat, boy odam bo'lib yurardim-da xayolimda. Xayolparast bola edim. Yo'q, shu payt bo'lardim, osmondan bitta chimadan tushsa-da. Ne olsa milyon dolar bo'lsa derdim da. Shunaqa fikrlar bo'lgan. Bu ham amalga oshmagandan keyin doim orqamdan tutardim, qachon tushar ekan deb. Tushunasizmi? Shunaqa daraja ishonganman, shu tushadi. Bo'lmagandan keyin ikki o'ylaganman. Oshunday bo'lsa deb uyda o'tirib qolganiga qarab. Shunda oshib jo'n mashina kelib to'xtasa-da qiyinlab. Shunda bitta chimadan tushib tushsa-da. Bosib ketib yuborsa orqasidan politsiyaga milisa bo'lib ketsa-da. Ey, bu oshib chimadan olsa-da million dollar bo'lsa derdim.
shunaqa orzuing bo'lgan. Hamma shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak, ha? Kimda bo'lgan shunaqa? Million dollar ishsa, bo'lganda. Lekin keyin axlab o'tarib boshlaganim tufaylimi bilmayman. Keyin shunaqa fikr keldi, to'xtadim. Bugun darsdami qayerdan eshitib qoldim, shu O'zbekistonning aholisi 25 milliondan oshgan degan. Bu 2003 yildimi, 2004 yildagi gaplarimda. Esingizda bo'lsa, shu payt 25 milliondan aholimiz. Kelaveram, 25 million aholi qanday ishlab qoldi? To'xtadim, mana shu 25 milliondan qachon 1 milliondan men 1 dollardan pul olsam, mana shu mening 1 million dollar pulim bo'lar ekan. Tasavvur qilasizmi, qani fikrni qarang-da. Kimni o'zimga aytib to'xtadim? Bu 1 million dollar de, 1 dollardan hammasini olish men nima qilishim kerak degan savol tug'ildi. Keyin o'zim ustimda ishlashni boshladim, uni qidirishni boshladim. Axir oqibatda men tarmoqli marketingga kelib qoldim. Ana shu fikrlarim tufayli. Tushunyapsizmi? Men topdim-da, o'sha nima qilishim kerakligini bildim. O'sha 1 dollardan xabardan chiqarish uchun. Keyin o'zimga kerakli kasbni tanlab oldim. Sertifikat kasbida. Hozir men professional darajada bu biznesni qilyapman. İyi hazır men sizge nimani da'vat qilmoqchiman. Agar da siz bu biznesda o'zingizning sabablaringizga erishishda emas, oliy bir maqsadlaringizga erishmoqchi bo'lsangiz, chunki masalan u maqsadlaringizga albatta erishasiz. Siz bu biznesda professional darajada ishlashingiz kerak. Professional bo'lishingiz kerak. Vot bugungi seminarimiz endi sizni professionallikka tayyorlov kursi bu. Muvaffaqiyatli start bu eng birinchi kurs, da? Agar da siz bu biznesni men professional darajada egallashim kerak deb bilsangiz, siz bu biznesni doim o'zingiz yashashingiz kerak. Endi qarang, bularning hammasiga negizda bilasiz nima aytadi? Bu orzu. Maqsad. Maqsadning kattaligi orzuning kattaligiga bog'liq. Agar da sizda orzu va maqsad bo'lmasa, siz professional bo'la olmaysiz. Mana doim ayniqsa yoshi katta, uje farzandlari bor, tarz farzandlar bo'lmasa ham, bu deylik balog'at yoshiga yetib turmush qurgan odamlardan so'rasangiz, yoki turmush qurmoqchi bo'lgan odamlardan dars so'rasangiz, men doim savol beraman-da. Ayniqsa yosh yigit yosh qizlarni ko'rsam, suhbat qurib qolsam, bitta moment bo'lib qolsa so'rayman. Nima orzuingiz bor deyman. Eng katta orzuingizni ayting deb so'rayman doim. Doim suhbatlarimda. E'tibor berdim, tahlil qildim, daje o'sha yosh student, kollejda o'qib yurgan odamlar ham o'zining orzusi haqida birovlar bilan bo'lishni noto'g'ri deb bilishadi. Ya'ni bu shaxsiy, bu личный fikr. Buni birov bilish kerak emas deb fikr bilishadi. Buzoqlik deydi. Bu hammasi xato. Men ikkita inson taniyman. Biri ismlari Li Nikolay, ikkinchisi esa ismlarini aytmayman. Bu Nikolay qarshi do'stlar. Ikkalasi ham sitik. İkalasi ham professional darajada ish boshlagan biriga. Ikalasi ham bitta ustozni ko'rgan. Ikalasi bir-biriga ustoz, qizig'i. Qayerdadir Nikolay qarshi o'rgatadi, qayerdadir u inson Nikolay qarshi o'rgatgan biznesnida. Bu ikkalasining fikri ikki xil bo'lgan. Aytaman, Nikolay qarshi fikri qanaqa edi? Meni orzularimni ham bilish kerak. Meni maqsadlarimni ham bilish kerak deb bilaman. Doim uchrashuvlarda, prezentatsiyalarda, elementar misol, yangi hamkor, potensial hamkor keldi prezentatsiyaga. Sonra beni tanımıydı, sonra Nikolay Karşı tanımıydı. Nikolay Karşı da nakıydı. O zaman tanıştırmak için oruzların arzuları hakkında yaparak tanıştırdı. Bırak adet kıyamadı. Bu insan Nikolay Karşı'nın noktaya nazarı. Haliki insanın noktaya nazarı ise kanakaydı. Ne, arzular ne içti? Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Dedi, lakin profesyonel derecede biznes kıladı. İtok, natice ne yapamaz? Natice kandı. Bana hazırlık bu natice. 2017 yıl. Nikolay Nikolayevich X6 BMW'de yuradı. Uzun kampanyası var, kampanya emas, korporatsiyası var. Uzun Almaty'da, Toshkent'de uyu var. Da? Katta komandası var. Ortadan hozir 18'den aşık milyonerlerini yetiştirdi uşu. Bu Nikolay Nikolayevich neticesi. Hali bir insan neticesi. Nikolay Nikolayevich dost daha, cevap bir insan. No, uç kanalik Almaty'da domlu tıradı. Xotir Mercedes yuradi, no kredit olgan. Kredit to'lab yuribdi hali. Hali ham u kompaniyadan bu kompaniyaga, bu kompaniyadan bu kompaniyaga o'tib yurish bilan og'riq. Hali biron bir kulchova bir millionerni yetishtirgan yo'q. Mana ikki xil natija. Tushunyapsizmi? Men shuna gah qoladigani men 2015 yil ko'rganman. 2015 yilgacha men bilardim, shu orzuni hammaga aytish kerak, hammaga e'lon qilish kerak, buni katta qo'yish kerak, katta maqsadlar qo'yish kerak, bu kerakligini bilardim.
2015 yıl. Yes. Sağ ol. Bana bu neticeni koyganımda, çok kısa olsun. Da, ben yaptım, vav. Kaçarak beni doğru yoldum. Çünkü demedim o zaman. Bizde otmuşumuz, bizde otken umurumuz, bizde şuna kalkıp koydu ki, bu bizde maktab, kolej, üniversitet, hayatımızda. Şuna kalkıp eşitkenmiz ki, ben dedim, kopaşın yakara bayağı uzat, tezek kapı bilen, teng tengi bilen, ili yapıştım. Bana doğru olsun. Bana doğru olsun. Yaşayın da. Sen de mozini hakkını de böyle yapsan mı? Da. Sen mozini kim de böyle yapsan? Sen mozini kimsen? Da. Dost bir şıkkı yanları eşitken bize doyma. Kop harip inisiyativa nakaz uyuma. Sonra sözler var. Eşitken misin? Evet. İnisiyativa nakaz uyuma. Yani buram bir hoya bulan çıksın. Elbette cezasını alasın. Cezasını alasın dedin mi? O hoyanı mozini başarışın ki doğru kepi falan. Buram bir yakışıkı. Dost bana bir hamaz paga olur kadar bu. Bu hayatta benim ödeştiklerimi yapmam. Ne için dedim bilemem. Bir farkı yok bunu kim açıdan katılamam. Eğer beni bunu en yakın insanım açmaya yaptımam da bu beni, bu gap, beni yakın insanım açmaya bu beni ödeştik. O zaman ne bilen ne olayım. Ne mi gel? Çünkü yine bana şu narsa bizde bugün kulak yapıp koydu. Yani eslen, balalık paydayınızı eslen. Siz şuna kadar fikirden mi deyiz? Siz şuna kadar oylar mı deyiz? Yok. Siz arzuyuzgi erişiyorsunuz mükürlüğüne bırak mı deyiz? O şuna ah, ah atta, apah kimde, prins gelişki işanardiz ki. İşanardiz. Doğru mu? O sizin malikiyiz varlığı, o şuna malikiyiz, kraliçeyiz buluşu ki işanardiz ki, işanardiz. Peki o sen bay buluşuz ki, peki, bileyim ben, kosmos köşüşüz ki, bileyim ben, ne mi? Kanaka arzuyuz bugün, yesin. Peki, hazır ki bağlarına kadar, hiç yine bağlayacağım. Sonra indi mi haklısan deseyiz, ben kasmanaf bulamam, ben prezident bulamam. Onlarda çekeri yok. No, aslında yani hayatta kuduşundayım. Çekeri yok. Prosta bizde bana bu hayat, bana bu pagavorkalar, bana bu... Ne bileyim ki madde okşamadı, no? Pırağı da doğru, buladı. Bir madde kıpırız, iki madde kıpırız, okşamadı da. Bizde ne bileyim, plakoy opet dedi, bu ne? Plakoy netice. Bana şuraya tufayla bizde ne bileyim, bir yığılıp yığılıp kaldı da biz ne kıldık? Niyet. Aslı bu yoğurken, bahsede kan koyarken. Degen ne bileyim? Fıkırlar payda oldu. Bizde ne payda oldu? Ramka payda oldu. Bizde kutu defak bu işte. Şunu yapsın mı? Biz Ramka'dan taşkarga çıkmıyordun mu? Sizde hazır iki de bitti eksperiment. İki tane proje eksperiment aydın. Birincisi, akula bilen ortasından eksperiment hakkında değişken misiniz? Bitti akulanın kart akvaryumda soruşur. Da? İyi akvaryumda burada olanlarına gel balığını, iki işte olarak gel akulanı bak koyuşur. Ortadaki ayna koyuşur. Haliki akula balıklara ise hocam kararlı. Aynaki uğralıp kayıt uğralı. Uğralıp kayıt uğralı. Üç gün ötkenden kim beş yıl akıllı korumam ki dedi. O kadar tanış gerek ki. John Jack'tı bilen yendi. Ne kadar çıkardı? Haliki aileki uğrulup. Lat deydi. Kuan çıkardı. İyi. Uçurdu ne kadar? Haliki aileki ak koyuşam. Akıllı yendi ne kadar çıkardı? Korna aç kalıya. Bizi yiyen yok. John Jack'tı bilen ne kadar çıkarken de balıkta. Haliki aileki uğurgen joya vardı ki. O işte kaçırdamış o. John Jack'ın ne kadar çıkarmış? Gitarmış. Ne demek? Çünkü aynen o şiirde kon çıkardı. Aynen o şiirde ne var? Lati yiyenlerdi de. Bu iyisi de. İmin de şunday bulup durup insanlarda hani ki okşama gelip avalgi bizneslerde, ki avalgi safarlarda, onurlu işlerde. Ramka payda oba gelip aynen o şiirde fayda. Çünkü hem arzular geç almayı çünkü hem arzular bu şahsi nerselip bilip koştu. Yine size bir tane misal getirelim. İkinci eksperiment. Fizik. Aerodinamik. Qonun o'rganadigan olimlar qog'arini hisoblashganda, analiz qilishganda uni uchish kerak emas ekanligini bilishgan. Nimaga? Chunki o qog'arini tanasi katta, qanoti kichkina, ya'ni o'zi tukli, da? Haligi kichkina qanotlar aslida uni uchira olmaslik kerak degan to'xtamga kelgan. No. Qog'ari uchadi-ku. Bilasizmi? Ular hayron qanday uchadi? Butun fizika aerodinamika qonuniyati aytib turdi bu uchish kerak emas. Lekin qog'ari uchadi, bilasizmi? Bechora lekin qiyin uchadi, ko'rganmisiz? Ozuq qilib. Bitta bunday qilsangiz bechora yo'lni yo'qotib qo'yadi. O'zini ko'rganmisiz? Haydab ko'rganmisiz? Amallab oladi o'zini, da? Nimaga juda qiyin deb bechoraga uchish? Nima uchadi? To'g'rimi? Bilasizmi nimaga uchadi? Chunki u uchish kerak emasligini bilmaydi. Unga hech kim aytmagan, sen uchishing kerak emas deb. Tushunyapsizmi? Tushunmaydi odamlar gapini. Nima nimaga bu haqda aytayapman? Chunki bizni mana bu o'pitimiz
Kimdadir 50 yil, kimdadir 40 yil, kimdadir 30 yil. Shaxsan men o'zimda 29 yil. Bu yil dekabrda bo'ladi-da. Shu tajriba bizga shu narsani o'qitiryapti, shu ey, sen uchun kerak emas. Sen uchun kerak emas. Fizika bunday deyapti. Aylantadan kim deyapti. Tushunyapsizmi? Bizga bu nima? Programma. И biz shuning uchun nima deymiz? Orzulash, orzu qilish kerak. Aslida chegara yo'q. Aslida hech qanaqa to'siq yo'q. Siz nimani xohlaysiz, albatta erishishingiz mumkin. No, albatta buni bunaqa nima deydi, emotsiyani to'g'ri tomonga, yaxshi tomonga yo'naltirish kerak. Imida sizni ezgu niyatlaringizga men urg'u beraman. Tushunyapsizmi? Shuning uchun men nima deyman? Doim meni shiorim bu hayotimdagi. Agar orzu yetarli darajada katta bo'lsa, voqelikning ahamiyati bo'lmay qoladi. Ruschasi ham bor. Если мечта достаточно большая, то факты не имеют значения. Agar orzu yetarli darajada katta bo'lsa, voqelikning ahamiyati bo'lmay qoladi. Qarang. Forbes jurnalini haqida eshitganmisiz? Forbes. Forbes'dan olingan boylardan bilasiz, Forbes aslan muvaffaqiyatga erishgan boylar haqida jurnal-ku. Forbes jurnali analiz o'tkazibdi. Tahlil. Hamma boylar bilan suhbat o'tkazilganda boy o'sha muvaffaqiyatga erishgan insonlarni sababga erishishiga bo'lgan 10 ta sababni o'rganishibdi. Muvaffaqiyatga erishgan 10 ta sababni. Qizig'i bilasiz nimada? 10 ta sababni hammasida, ularning hammasida bitta fikr bor. Hammasida katta maqsadi, katta orzusi bo'lgan. Hammasida. So'qlayapsizmi? Kimdir qamalgan, kimdir eng yaqin insonini yo'qotgan. Rahmat. Kimdir bankrot bo'lgan, kimdir krizisga uchragan. Kimdir juda ko'p marta o'xshamagan. Hammada har xil. No hammasini hayotda nima deydi? Muvaffaqiyatsizlik bor-da. No hammasi muvaffaqiyatga erishgan. Hammasi sababini ko'rsatadi, shu men orzu qilganimda, maqsad qo'yganimda. Katta maqsad qo'yganimda. И ular hammasi fikr shunaqa bor. Natijaga erishmaydigan orzular bo'lmaydi. Motivatsiya qila olmaydigan orzular bo'ladi. Endi sizga bitta sxemada ko'rsataman. Qarang. Mana bu siz. Mana qarang, mana maqsad. Mana bu sizning ko'zingiz, mana bu sizning maqsadingiz. Siz maqsadingizni mana ko'ryapsiz, qarang. Mana bu sizni nimangiz? Vizualni sizni ko'rib turgan pole zreniyada maydon, ko'rayotgan maydoningiz. Endi qarang, hammamizda maqsad bor va biz uni ko'rib turibmiz. Endi qarang, unga biz yo bizni to'sadigan faktorlar bo'lishi mumkin, yo bo'lmasligi mumkin. Mana qarang, bu faktorlar nimalar? Misol deylik, charchadingiz. Faktor paydo bo'ldi. Puliz yo'q. Yo'q, mana bu shunday bo'ladi. Doktora degan narsa. Kayfiyatingiz yo'q. Kasalsiz. Bu nima sabablar? Sabablar, da. Shunaqa sabablarki, bu to'siq rolini bajaryapti hozir. Bu to'siq bo'lyapti. Vot maqsadingiz bor, puliz qolmadi, o'sha xavf sabab bo'lyapti, haliga maqsadingiz ko'zga ko'rinmaydi o'zi. Da? Endi bilsam, maqsadingiz bor, ko'zingiz ko'rib turibdi, demak kasalsiz, ko'zga ko'rinmaydi. Kayfiyatingiz yo'q, ko'zingiz ko'rmayapti. Bu bilasiz nimaga o'xshaydi? Qarasang, mana hozir siz bilan turibsiz. Deylik, ko'chaga chiqaylik, hozir ko'chada turibsiz. 10 metr naryoqda deylik, yangi, misol deylik, anaqa mashina, Captiva turibdi. Davay, Captiva deylik, Captiva turibdi. I deylik, misol turgan joyingizga men yoningizga turib oldim. Всё, men nima qilaman? Captivani sizdan so'rayman. Siz Captivani ko'rmaysiz. Meni falsafaning mana shu savollardan biri deb olaman. Endi tasavvur qiling, siz nima qildingiz? Maqsadingizni kattalashtirdingiz. Kattaroq qildingiz. Tasavvur qiling, endi Captiva emas, naryoqda ko'prik turibdi, yangi qurilgan ko'prik. Men yoningizga anaqa qilib tursam, ko'prikni nima qilaman? To'sa olmayman. Nimaga? Chunki u ancha katta. Ya'ni maqsad, agar orzu yetarli darajada katta bo'lsa, voqelikning ahamiyati bo'lmay qoladi. Tushunyapsizmi? Siz baribir ham nima qilasiz? Baribir ko'rasiz. U baribir ham sizni nima qiladi? Ruhlantiradi, baribir sizga motivatsiya beradi sizga va sizni baribir oldinga
internetdan. Bugun sizga yana bitta vazifa. O'zingizni maqsad orzularingiz ustida ishlang. Sizni nima qizdiryapti? Siz nima xohlaysiz? Siz bu hayotga nimaga erishmoqchisiz? Erishmoqchisiz, bilmayman. Bilmayman nimaga? Misol uchun kosmosga uchmoqchimisiz? Okey, hamma hozir buni qilyapti. Bemalol uchishingiz mumkin. O'zingizni orolingizni sotib olmoqchimisiz? Pajalista. Buning imkoni bor. Sizga kerak bo'lsa sun'iy orol qurib berishadi. Bilasizlar, Dubayda. Nima xohlayapsiz? Kimga uylanmoqchisiz? Kimga turmushga chiqmoqchisiz? Bilmayman-da. Qayerda farqi yo'q. Yozing. Agar siz sizni shu ichingizni qizdirsa yozing. U bo'lishi mumkin, shu sizga juda vajli hozirgi kunda. Bu kichkina. Buni yozishingiz kerak. Ana kuni 17 sentyabrda biz treningga borib kelganimizda qaysi hamkor aytilmadi. Esimda yo'q. Bir gap aytdi, to'g'ri kulchor va men. Men bilmaganim, akademiya oddiy bitta telefonni yoki tam kiyimni ham yozish kerak ekan, men uni yozish kerakligini bilmasdim. Orzu maqsad deganda men katta narsa deb o'ylabman. Ne? Chegarasi yo'q. U bo'lishi mumkin kichkinagina narsa bo'lishi mumkin. Bilmayman. Bir kofe ichishmi hozirda? Yoki bilmayman, hozir deb bitta mango yeyishmi? Da? Shiringina mango yeyishmi? Mango bizda bozorda yo'q-ku. Da? Bilmayman, masalan, Malaziyaga borib dam olishmi, yerda pusim, kosmosga uchishmi? Farqi yo'q. Buni yozishingiz kerak. Qilamiz. Xohishingiz bo'lsin. Siz xohlayotgan narsa bo'lsin. Buni yozishingiz kerakligi uchun yozmang. Uni siz xohlayotganligingiz uchun yozing. Siz xohlayapsiz, shu narsaga erishmoqchisiz. Yozing. Yozing. Obязательно yozing. Kelishdik-a? Nima uchun? Chunki maqsad va orzular bizdan to'g'ri pozitiv motivatsiyamiz. Agarda bizda pozitiv motivatsiya bo'lsa, biz albatta natijaga erishamiz. Boya misol esingizda bor. Chanqamagan odamga suv ichirolmaysiz. Qorni to'q odamga ovqat yedirolmaysiz. Sizda motivatsiya bo'lmasa, siz birlikda natijaga erisha olmaysiz. Albatta sizda o'zingiz ichidan toping. Menimcha negativ motivatsiyaga nisbatan pozitiv motivatsiya sizga ko'proq yoqdi. Da? Chim? Yo, oyliksiz qolaman. Ishdan haydaydi. Kreditimni yopishim kerak. Kafemni olib qo'yadi, magazinimni olib qo'yadi degandan qo'y, orzuyimga erishmay qolaman degan bo'lma, rohatliroq. Bu bizni bo'simiz, bu bizni xo'jayinimiz. Sizlarga xabarlaringizga men bitta narsa tilayman. Mana ko'pchilik hammamizda qo'rquv bor. Bu normal holat. Bu Qur'onda ham yozilgan, shu inson qo'rquvchi mavjudot. Biz qo'rqishga moyil insonlarmiz, mavjudotmiz. Bu normal holat. I hammada har xil qo'rquv bor. O'xshamay qolsa-chi? Bo'larmikan? Da? Ana taklif qilsam, ha dermikan? Yo'q desa nima deyman? Da? Uyalib qolamanmi? Ana ustimdan kulsa-chi? Va hokazo. Juda qo'rquvlar bor-a. Bilasiz, bu qo'rquvlar hammasi ertaklar. Uydirmalar. Bu qo'rquvlar bizni qo'rqitish kerak emas. Bizda bitta qo'rquv bo'lishi kerak. Bilasiz, bu qanaqa qo'rquv? Bu ulg'ira olmaslik qo'rquvi. Ulgura olmay qolish qo'rquvi bo'lishi kerak. Bugungi uchrashuvimizni bitta kichkina bo'lgan voqea bilan tugatmoqchiman. Nigor Kirimlar oilada ikkita farzandni, uchta farzandni biri. O'g'il yo'q Nigor Kirimlar. Nigor Kirimlar hamma taniydi. Kompaniyamiz vitse-prezident. Nigor Kirimlar dadalari xirurg, buyuk xirurg Erkin aka Islombekov. Juda ham ko'p dachalari, uylari, mol-mulki bo'lganda. Oilada o'zining farzandi bo'lmagani uchun oxiri o'layotgan mahali o'zlarini bolnitsalarda, o'zlari butun umr ishlagan bolnitsada, xirurgiyada ishlaganlarda, xirurgichki stolda vafot etadilarda. Vafot etib o'layotgan paytlarida vasiyat qiladi. Shogirdi uni operatsiya qilayotgan bo'ladi. I o'layotganini his qilib, tushunadi, shogirdiga vasiyat qiladi. Shogirdini chaqiradi, qo'y hammasini deb. Всё. Men vrachman, men bilaman hozir nima bo'lishini. Meni alda olmaysan, yo'q, haligi shogird urinib turibdi. Sizni saqlab qolaman desa, meni vasiyatim eshitdi. Yo'q, eshitmayman desa ham, sen meni vasiyatimni eshitdi, i vasiyat qiladi. Stolda yotgan joyida. Ana darcha unga. Mana bu uy unga. Mana bu magazin unga. Mana mashina unga. То есть nevaralarini ismini aytib chiqyapti. Qizlarini ismini aytib chiqadi-da. Shogirdi deyib, Nigoragacha deydi. Nigora deydi, chunki tengdosh bo'ladi Nigora Erkinova bilan.
نیگاره گه چه دسته؟ های نیگاره گه منه با اویم بالا رده چونکه اونه همه نشست ما اونگه همه نشست یه در میاموندن کولم تو چونی همسیم؟ یعنی اولم اول آده دن کمدن خادر آگم بسه کمدن قیقرگم بسه اوشن که کپراق بایلگنه خادر آده ده درچه لرنه اونگه اونگه بیرده نیگاره گه نگه کچی نگه نگه بر سکه سوتقلی یرلی اونه خادر دیده ای کشپ باید است. تو می‌مونن داوولی من. اونها همه سبز، همه سبز تو. ببلند می‌ده مارچی من. یکی رو دیگه دوی برد. شده آتاسی گه. موزون ما فکر کنن. کشپ حالش کی؟ یه آتاسی داوولی کمی توخ کیت ده. شده. چه میان کسی همه سبز حیاتی هست. بار همه سبز بار. این من خواهد رامین. دیگر فکر می‌کنم کیت. کیم در اتولام از بار. کیم در فازند از بار ده. کیمدر نیاورسی بار خامه ده خرخل صار نبود بلی من خامه ده خرخل یاکن بار یه خامه هر زگ بدت توی گون تلیم شده سس خام اولگرب قالشیس کیمدر فرزند دیگه کیمدر آتاوناسیگه کیمدر قایستر یاکن سیرگی انسانیه آن شو اولگرب آلمای قالش قرقونه سزگ تلیم نمگه چونکی این من شو قرقون سز نه شده تجیگا وکیلش نه خویم قاجار قرقولر دوستم اصلا یو بو ایرت بو سکسک خواست بو اصلا یو نرسه بولیش یه ممکن ده نو با مسی گیه ممکن چونی هستم؟ یه خمس قزق تمانده مده سیز هر قنده آل سفرگه چخسیز برینچ قدمدن باشنه دارم؟ تونده مو کندوزه مو پرست قنید سیز تونده یو نچخدیز سمر قنگه سیز ماشنه ریز چراغانو یاختیز سیز بار یو نیچه مترلی کوره سیز 50 مترلی کوره سیز یاغانو کوره سیز کورنی سیز لگی سیز شو 50 مترنه باسم اتاسیز اوشنده سیز که کینگی 50 متر کورنه و من شون دیقلیم سیز سمرقنگ ایت بارم سیز گپ شونده که انا قرقو بارم یو من بلش چون نقلش ایز گره بلسیم سونگه قرش بارش ایز گره سونگه قاچش ایز گره ایماز سیز قنچه که قاچش ایز او سیزنه شونچه ینگی بارم قرقونه ینگیشنه بیتی یولی اونگه قرش دوش مامانه یوک قلشنه بیتی یولی اونه یچیمنه قدرش اونگه قرش بارش اوندن قاچش اونه یشرش ایماز شون چون دوستان من شو قرقونه سکتریم ارتنگه اوچراشو بزگه چه